Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmon Rustam. Demak, o'tkir haqida video rolik. Da, bir yilga 3 million rubl prosta. Примерно 50 million. Kim fakultetini точно 100% ayta oladi? Shu bolaning ishini yuritish bo'yicha ular mashina. 600 mingdan oshib ketdi. Kimlardir qanaqadir bir yordam berishimiz kerakdi. Mana bir taklif bu. Qanaqangdir imkoniyati yo'q, yoki endi kelgan, shunaqa bolani bittasini olib, bepul o'qish qo'ptirish, uni sopravojlat qilish. Пожалуйста, с удовольствием помогу. Sizga murojaat qilishsin. Nech pul bo'lgansiz? Сразу pullar. Pasta, Ferferol, Qalandar Production. Yoshingiz o'kay, zapomni. Muhimandi kelgan odamga oson. Riba. Zamorozhennaya riba, da? Da. Будущий работник Газпрома. То есть серьезно? Да. Эртага уши болуда, я на бизы клиентам сгайла надо. Не могу, что маймун. Эн ойлами масалай келадиган бўлсак-да? Ойланмайлар. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmon Rustam. Demak do'stlar, Sankt-Peterburg shahridan Moskvaga yetib keldim. Moskvaning Xoz sentridamiz, Krasniy Vorota metroda. Xoz ap sentrida mana parkovkasida turibmiz. Ikkita Audi, ikkovi ham o'tkirdiki, sevimli markasi. Demak, o'tkir haqida video rolik. Nima uchun o'tkir Battery'da? Uning oilasi, Klatkon ishi, bo'li raskrivat qilamiz. O'tkir bilan yaqindan tanishamiz. Do'stlar, ushbu video rolikka bittadan like qo'yib, o'zingizlarning fikrlaringizni bildiringlar. Video rolikni oxirigacha ko'ringlar. Men o'ylaymanki, sizlarga shu video rolik juda ham foydali bo'ladi. Qani bo'lsam boshladik. Ataydi yat mashinani. Davlat chi pasga. Assalomu alaykum. Chinchi. Siz bilan bugun chotki video qilamiz. Mashina tashni sakrem. Yo'q, lisensiyadan chiqing. Ha, хорошо. Ochiqadik, gaplashamiz. Assalomu alaykum Rustam akani auditoriyasi, Rustam akani podpishchiklari, Rustam akani qadrdonlari. Moskvaga xush kelibsizlar, Krasniy Vorotaga xush kelibsizlar. Da. Bugun hammasini ko'rsatamiz. Saqizni video roligi olmoqchiman. Qalov to'ka chillasi chiqqandagi ko'rsatamiz. Ну, endi u hali sekret edi. Tabriklayman. Спасибо. 3-chi farzand. Da, malda. Uje o'g'il, malades. Sizga va yangaga murojaat, yanga ham ko'radigan bo'lsalar, yanga dagnat qilishlaring kerak. Ha, uchinchisi срочно. Обязательно. Срочно. O'tkir, bugungi maqsad sizni polnisi nima bilan shug'ullanishingiz, nima ish qilishingiz, oilaviy, ha, musoq, qani qayerda yashaysiz? Ber qayer? Qayerga keldik? Biz Moskvaning hozir sentrida, Sadovo Kolchonining yonida, metro Krasniy Vorota. Shu Krasniy Vorotada biz уже 4-chi yildan beri bitta joyda ishlayapmiz. Oldi mana kofe saboy bor-ku mana shu. Aha. Mana shu kofe saboyda edi ofis. Aha. O'zi 3-chi qavatda bu yerga ko'chib o'tganmiz, chunki bu yerda joy kam, tipida biz polnisi bitta kreloni olib yuritayapmiz. Ketdik ichkariga. Hammasini ichidan ko'rsatsak, hammasini. Soqqali ishlar qiziq bo'lsa, Moskvada hayot, Rossiyada hayot, Rossiyada o'qish, yashash, ishlash, pul qilish, mashin, u joy qiziq bo'lsa, videoni oxirigacha ko'ringlar va bu videoda foydali narsalar xudo xolisi ko'p bo'ladi. Так что, biz bilan qo'yinglar, ketdik ichkariga. Demak, o'tkir, 3-chi etaj chiqdik. Da. Da. Qansirab qoldik-a. Shuncha yo'q qilmadingiz. Bundan 3-chi etaj foyda bo'lib qoldik. Xo'p, bu yer qanaqa xona, bu yer qanaqa xona? Bu целый крыло, это сыныфлар, дарс бўлган сыныфлар, бунда отдел продаж, бола билан гаплашадиган қабулхоналар ҳаммаси бу ерда. Шу ерда. Биринчи бу ярни кўрамизми, бу ярни кўрамизми? Биринчи бетни кўралик. Давай, кеттик. Бетта эса. Қани? Bu yer bizi kuhnyamız var. Sadece aslanlar kılınırken işle şeydi. Dokumentle periyot kılınır, top şirinli ve kızlarına hem de işledi. Öncelerim işte işte. Bir, iki, üç, tur de istiyor. Bana şu yerde aslanlar işle buladı. Tabette bizi uzumuzu bir logamız. Kirek burs tamam. Gittik. Hani? Hıhı. Sağ olun aleyküm. Yaşımızız. Böyle yaptı mı? Sağ olun. Aslan Bey. Yaşımızız. Böyle yaptı mı? Sağ olun. Kayfiyatlı. Da, uyut mu? Sağ zot. Arslanbek, Arslanbek bizning komandamizdagi yigit, biroq Moskvadagi katta-katta universitetlarni, shu bochalarni xalqaro seri koordinator. Patsinushkim, da. O'zi katta, ikki qarashlari ham katta. Katta-katta ishlar. Shahzodbek, mana kichkina o'kam.
наш младший, ёшинчи дука и забыл. Это нормально. 22. 22. Буйдок, красавчик, узнающий, узнанный машинасты, узнанный образование, самого забор. Инстаграм обязательно укажи, то что агар предложение рыбусе, инстаграм ее забор расу. Хазель. Да. Почему Бенджамин Франклин? Бенджамин Франклин. Хайнде. Сила. Bu adamı manga, если честно, pulden kurayam, puldagi suratı, uzun ki, işte bunu illikte koydası mı var? Mhm, kana koydala. 50 prinsipi Benjamin Franklin, oh, çıkıyla. Zıkarlı. Gideyim, o değil sadde, gideyim kurtoy nasıl yazgı. Uçta maymun. Bu videolarda hem YouTube'da hem, orkazga koyup video kılarsız. Da. Ne demek uçta maymun? Bu три мудрых обезьяны. Üçte akıllı maymun deyişadı. Bu yaponski numaradan, paslovitadan olunan. Bunu internette suratlarını eğer görseniz, просто internette Google'da три мудрых обезьяны görseniz. Три мудрых обезьяны bu история paytadan. Bunu toşli masayam var. Bunu her xil turlar juda ko'p. Bunu kino nima qilsa ham bo'ladi. Kakiyo. Целый кино хворса бұлады, бұл хақыда, үштамаймын. Основной маңызы, үштамаймын. Ничего не слышу, не слышу, ничего не говорю, ничего не вижу. То есть бұйырды зло хақыда гәп кетепті. Ямонлик хақыда. Ямонлик хақыда, да. Ямонлик іштмейма, ямонлик, ямон гәп гәпірмейма, ямон нәрсі көрмейма. Қайдаған жаманы бұны. Да, да, бұл нәрсаны, бұл енді стилі бұғаны үші, шыңға осып қойғанман, и плюс. Bu narsanı kurganda ki ondan zat durma tege uspokoyuşsa i prizimlayışsa to što. Hama narsanı kak yest, pravdu, tru, da, kak yest. Ничкіме обвинять кіме, ничкіме хақарат кіме, гапры видео қылыш керек. Енді біз ішіміз основанда одамлар білен гапласыш. Фарқы йоғы интернетті, фарқы йоғы қабулге кеген болла білен, да, ота оналы келады, ёш болла келады. Поэтому бұ бізді енді флагмы, бізді ісімізді соп тұрады. Çünkü iyi sıralam kaç raz üçte kukaslı. Biz üçte kukaslı. Üçte kukas. Karang bir de format, rock, reklama, marketing çünkü şimdi. Nu bu klinergon işlerini yazıp organımız. Çünkü in katta katta klinergon işlerini. Eğer başında yapılıp pişen engizge yazıp koymasayınız. Sizden çıkıp getirdim. Informatik kup, odam kup, zvanokla kup. İsten çıkıp olad. Bir de yitte konkret ne kanal, YouTube kanal, paysede. Qanaqa video chiqish haqida. Mana birinchisi Iskandar aka, Iskandar aka dojo xudo xolasi chiqdi. Aha. Keyingisi RR Rustam Rahmonov YouTube 500 plus va mana hozir sizga olyapmiz. Potom uje pasta Ferferol, Qalandar production. Kechasi. Вот. И Farhod akaning kanalida Anvar aka Abduqayumov. Endi bu mana o'zimni yaqin atrofimdagi YouTube blogerlar bo'lsa, ularning kanalida chiqadigan videolarni planlayman. Ana u yerda konkretni vaqtlar Hani bir yurdun evi hazırlandı. Birinci R3, Abbas ve Botrake. Botrake de çıktı. Abbas da işe çıkan yok. Потому что Abbas'ın için не общались на эту тему. И ин мухум информация. Her сейшамбы ve her cümle günü встреча Финдир. То есть финансовый директор buna her сейшамбы, пайшам cümle günleri планлы қылынган. Қанча бұқылын план қылынганды, қанча болды по факту. Кейінгі хафтаны мақыламыз. Өткер, хозыр күнді нечті сатурнинг ішіле япты? 22-те. 22-те. 22-те бұл постоянно основываем ее? 18-те сотрудник основного хамаса Москва, Питер, да, в офисе находится. Ага. Постоянно харкерк, эрталапши, кельшады, еще туркши, аутсорсинг, то есть дистанционный шлем. Вид деятельности нема? Вид деятельности, оказание услуг, то есть хазмат курса тысяч. Нема ларды. Принцип основной барбер обучение, подготовка, да, мактапке, колледж, университетка. А обучение хайстаров там? Русский, математика, компьютер, дарслары, английский. Ага. Biz ikinde konkretne uqiyman degan bo'ladi. Biz endi misol просто так курс emas, курс ради курса emas. Курс ради того, чтобы поступить. O'qishga kirish uchun. Да, курсы oxirgi подготовительный. То есть, tushunmi? Основной o'qituvchilar bizda ishlashadi. O'qituvchilarning hammasi universitet tugatgan, 2-3 tilda gapiradi, o'zbekcha, ruscha, tojikcha. Вот. Plus juda ham katta komandamiz rus qizlardan tashkil topgan, ular dokument topshiradi, universitetlar bilan ishlaydi. Bolalarni imtihonlarga tayyorlashadi. Plus 4-5 ta moshni bochala отдел продаж. Telefonda gaplashish, telefonda sotish, shu bolalarni ishini yuritish bo'yicha ular mashina. Потому что nima uchun mashina deb ayta olaman? Просто o'zimni сотрудникларim bo'lishi bo'lgani uchun maqtash emas. Именно shu состав, shu ozgina состав, то есть 4 kishi 5 kishi отдел продаж, 4 kishi 5 kishi universitetlar bilan ishlaydi. Butun Rossiyaga xizmat ko'rsatadi i Biz bir yilga 700-800 odamni hazm qila olamiz. Endi hazm qila olamiz degani
700-800 dolarlık hizmet kursatalarımız. Bir yılda? Bir yılda, mesela. Aha. Hozir основной вид деятельности tushunishimcha o'qishga o'qirish i fanlardan dars berish. Da. Всё. Fanlardan dars berishimiz do universiteti. Universitetga kirib student bo'lgan bolalarga yana bitta takoy sekretni produktimiz bor, uni faqat, так скажем, o'qishga kirgan bachalar biladi. Shu bachalarga inagarlik qilish. Bu degani diplom ishlarini tayyorlash, ha? Endi bizni bachalar ko'plar ishlaydi, yordam kerak, da, men faqat ko'magayman. Yordam berasizlar? Beramiz, albatta. Tushunali. Endi qarangda, mana imini Rossiyada o'qish bilan ishlash, mana bollar bor, keladi, ishlaydi, ishlaydi, soqqa qiladi, pul qiladi, ketadi. A bollar bor, keladi, o'qiydi, ham parallelni ishlaydi. İ özünü kanadır ne mesela o zaman kıyın aldım de şu sıkılışı mümkün yok boşka. Ben şu manoda ne madde olasız mı? Sol kaçı öldü tanlagan yakışı? Хороший вопрос, достаточно чухур вопрос. Бу сауал, бу вопрос ке, если честно, сіз мая амрихта болу утырып целый подкаст қысай гула, да? Ага. Но ман бошнан старафгор буган, ман бір ерде келдіңіз мишлеганы. Үш ерде уже максимально адаптировать қылып, максимально көнікіп, shu yerda bitta, ikkita, uchta yutuqlarga erishib, shu yerga ko'nikish kerak. Bittan tezda 100 ming, 200 ming, 150 ming tam bitta jentrani buni qilib qochish bu juda ham katta zablujdeniya. Даже если uyga pul ishladingiz, yaqin uyni bitqizdingiz, хорошо, uy bitta, ko'ngli to'qilib bitta qimlash kerak. Rossiyada bundan buyog'a oson bo'ladi, yaxshi bo'ladi, pul ko'p, ish ko'p, imkoniyat ko'p. Men har doim tarafdor bo'lganman. 35-40 yoshgacha mana shu yerda mahkam ishlab pul qilish. Hozir mana o'qishda o'qiyotganlarga ham imkoniyatlar bor deydi. VNJ, RVP qilish oson. No, bu bor gapmi yo'qmi? Oldin kim o'qib tugatgan bo'lsa, diplomi bo'lsa berilardi. Aha. Hozir mana shu 14-iyul kuni podpisat qildi prezident. 18-iyul kuni даже Ministerstvo obrazovaniya saytida chiqdi. Mana ekranda ko'rib turibsizlar, именно shu Ministerstvo obrazovaniya saytida chiqqan narsa. Kim ochni o'qiyotgan bo'lsa, marhamat kelib RVP olishlaring mumkin. Siz o'qimaysiz, siz borib RVP'ga dokument topshirsangiz, sizga 3 yilga beradi. A studentga 5 yilga. 5 yilga. Da, siz har yili siz endi o'qimaysiz, siz xotiningiz yoki farzandingiz orqali RVP olgansiz. Siz har yili spravka borib, bankdan spravka borib, kartochka borib отметиться qilishingiz kerak edi. Har yil. Har yil studentlikka отметиться qilish shart emas. Faqat ochni o'qish kerak, tamam. Da, olding Gulay Vasil. Endi yana qarangda, shunaqa savol, masalan, men kirgan paytim o'qishga, men kontraktga kirdim. Budjetga ham kirishni iloji bormi? Sizlar olib kirasizlarmi yo'q budjet? Banalni такой вопрос. Если честно, ставка bu savolingizga oddiy qilib javob beraman. Biz уже buni mana shu направлениеga qarab ketdik уже. То есть bizga не то, что, ну, noto'g'ri gap bu narsani menga deb aytish, допустим, не интересно, да? Bizga qiyin. Bizga qiyin, допустим, 100 ta bolani kontraktga o'qish. Bizga lучше 3 ta, 4 ta bolani kuchga tayyorlab, shu bilan yaxshi ishlab, shu 3 ta, 4 ta bolani byudjet ko'p kirish osonroq, barakaliroq, bu narsani oxirida mevasi yaxshi, то есть ota-onasi uni rozi, biz o'zimiz mazza qilyapmiz, universitet rozi, student o'qib yurib o'zgaryapti i uni aurasi yaxshi. Понимаешь, то есть bizda 1000 ta bolani kontraktga o'qitgandan 50 ta bolani byudjet ko'p kirgan cheki bir xil, imkoniyati byudjetga ko'p, то есть rahmat byudjetda ko'p. Поэтому biz уже бу тарафга қарап ўтдик. Мм. То есть бизга тонна мен одамларни вафота чиқилиш, уларга хизмат кўрсатиш, 10 минг берсангиз ҳам, келинг ўқишга кириш ёрдам бераман деш, унақа нарса интересно уже. Шунали, қаранг, ҳозир август ойи. Да. Ўқишга қайси ойгача кирса бўлади? Бизнинг договоримиз бўйича бир, яна бир 6 та университет қолади. 15-чи и 28-чи ноябргача. Мм. Заочно ноябргача. Ноябргача, да. Ноябргача ўқишга кирса бўлади. Бюджетга? Бюджетга 30 август. 30 avgustgacha budjetga. Tushunarli. Endi qarangda yana bir shunaqa savol, misol keldi odam O'zbekistondan o'qish masalasiga. Men o'qiyman deb keldi. Yashash masalalari qanday bo'lyapti? O'qiyman deb kelgan odamga oson. Yashash. Yashash. Qanday? Uchoba qilib migratsion kasi bilan kirib kelsa agar, migratsion kasi uchoba bo'lsa, biz u bolalarni bemalol universitetga joylab, общежитиелерге joylab olamiz. U oylik xarajat qanaqa budjetda? 1,5 ming rubl, 2 ming rubl. Bir oyga. Bir oyga. I registratsiyasi ham bo'ladi. Da, registratsiyasi bepul. Yo'g'i? Da, endi bizda hamma odam
O'zbekiston Tojikistondan kelganlar bir-biridan ko'rib, kim nima qilsa shuni qiladi-da. Biz shunaqa xalq bir-birimizdan kopirovat qilamiz. O'zimizni individual o'ylab topgan konsepsiyamiz, o'zimizni yondoshimiz kam. Tushunasiz? Oddiy, oddiy 50 ming, 60 minglik universitetlar bor. Vechernisi. Shunaqa topshirib, shuni obshagasiga joylashib, haftasiga 2 marta universitetga borib kelib, bemalol registratsiya qilib yashab o'qib yursa bo'ladi. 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 No, bizni chaqirgan inson Rossiyaga, tog'a, pochcha, amaki, qo'shini u haqida bilmaydi. Tushunasiz? O'sha qarz beradi, sahroga jo'natib yuboradi, sahroga ketasiz, patent olgan. Sizni hech kim bu narsa haqida aytmagan. Undan osonroq yo'l borligini ko'plar даже не подозревают, так скажем. Tushunarli. Pul masalasi. Nima uchun aynan bu biznes? Bu biznes deb hisoblasak bo'ladi, to'g'rimi? Nima uchun bu biznes? Bu savolga endi 4ta, 5ta, 6ta variant javob bor. Eng sizga yoqadigan variant. Menga yoqadigan narsa, birinchisi bu xizmat ko'rsatish. Bu besmertniy biznes. Pandemiya paytida hech kimda ish yo'qdi. Biz 20 soatlik ish ishladik ofisda. Akukalar qamalib olib, hamma joy yopilib, hech qayerga chiqish mumkin emas. Biz yotib olib ofisda ishladik. Pandemiyada turib yurdi, значит, bu biznes besmertniy. Ikkinchidan, bitta plus tarafimiz, то что biz dokument o'qib ola olamiz. Допустим, договорлар, tushunyapsiz, universitet tilida muhokama, bu farqi yo'q. Там politsiya bo'ladimi, prokuratura bo'ladimi, sud bo'ladimi, Rospotrebnadzor, MCS, ushlanma dokumentlari bor, ushlanma o'qib, ushlanma kerakli narsani to'g'ridan-to'g'ri bajara olamiz. Tez yuridikki kalamiz yetadi. Maniki yetmasa ukamni ketadi, ukamni ketmasa komandadagi qizlarni ketadi. Tushunyapsiz? Bu taraflarga biz endi я могу сказать, мы растём. Растём, любой темага кирсак, фарқи юк, там кредит олишми, уй олишми, там катта-катта сделканы заключать кылышмы, документи түшүнөбүз, кыла аламыз. Бизге энди конкретный клиент болсо болду. Яна бир плюс тарафы, уже мигрантлар уже не те. Алдында мигрантлар бар деп, трамвайга келип, олто строганы кылып, пулду кылып кетет. Болсо олто өдө пул кылып кети болмайды бетте. Өзүңүз жашай берип. Конечно, кегенден кийин документ, башка бало, батар. Да. Кегенден кийин как минимум 1,5 жыл кыйналыш керек. Как минимум. Плюс азыркы күндө тенденция шунака, мына якында майда барып келдим. Өзбекстанга, Тожикстанга, там шу университет масалалары боюнча judayam ko'p samolyotda yosh bolali insonlar. Oilaviy. Oilaviy. Oilaviy ko'chib kelyapti. Biz burani ko'rganib chiqdik. Endi hozir mana o'qishga kirish temasidan keyin yanvar oyidan xudo xohlasa biz уже yangi ofisimizni запускать qilamiz. Agentstvo nedvizhimosti, rieltorskiy uslugi, kredit olish, uy olish, tomorqa olish, uy uchastka olish. Qanday u fuqaro bo'lmagandan keyin qanday olsa bo'ladi u narsalar? Mana masalan, O'zbekiston fuqarosi 20% puli bo'lsa bo'ldi. То есть первоначально. Да. 20 birorta bir kvartira olmoqchi, deyarli 3 million 4 million turadi. 30% puli bo'lsa 800-900 ming bilan olsa bo'ladi. Bo'ladi. Kredit qilib. Baribir hozir qayerdadir kimdir uyda yashayapti, shu kredit pulini beryapti-da baribir. O'zini uyiga bersa u bo'lib. Birorta odamning kvartirasini snimat qilib yashab, o'sha odamning kreditini to'layapti. To'layapti. Ular bilmaydiki, что даже shu yashayotgan kvartirasi ham ijara bo'lgan kvartirasi. Ipotekada turibdi. Da, turibdi. Birov odamni ipotekasini to'lab berishga yordam beryapti. Biz endi auditoriya YouTube'da bilasiz, o'zingiz sabab bo'lgansiz YouTube'ga kirib kelishimga, YouTube'da reklama olib, darslar chiqarib, biz 18 yoshdan 28 yoshgacha bo'lgan auditoriyani yig'ib oldik. Ularning asosiy muammosi bu til, bu kasb hunar. Biz ularga prosta uslugamizni taklif qildik, klient bor bizda, ish bor, ish bo'lyapti, kundan-kunga rastyom, komandamiz rastyom, obороты растут и ish yaxshi bo'lyapti. А плюс инде біз ойлалиларга бітті продукт таклиф қилмоқчимиз. Уй жой олиш и балаларни мактабга жойлашга ёрдам бериш. Да, рус тилидан тайёрлаб балаларни мактабга жойлашга ёрдам берсак, эртага ўша болалар яна бизнинг клиентимизга айланади. То есть замкнутый круг бўлади, худо хоҳласа 5-7 йилдан кейин планлар жуда ҳам амбициозный. Худо хоҳласа, масалан, бирга поддерживаем. Xudo xolasi hammasini o'zingizlar ham ko'rasizlar. Endi boya aytganimdek pul masalasiga o'tsak-da, 1 yillik oborot qancha o'z sizda? 1 yillik oborot va finansiy menejer o'tiribdi. Men pul temasiga hech nima bilmayman. Nimaga? Meni pulim ham yo'q. Qatanlar 2000 pulim bor xolos, потому что bizda finansiy menejer pul ustiga o'tirib olgan odam boshqa.
Nimaga unday? Bu to'g'rimi yo'qmi? Shu haqida ham bir og'izgina boshqa yo'li yo'q. Boshqa yo'li yo'q. Boshqa yo'li yo'q. Potomushka ana 2400 bo'lim. Aha. Boshqa bo'lim yo'q. Qaysi chislogacha 20-25 avgustgacha o'sha 2400 yetkazish kerak. O'zingiz ham oyligdasiz. Sezon paytida? Ha? Qanday sezon paytida? Ну, начиная апрельдан до ноябрьгача топ-ойлик. Boshqa yo'li yo'q. Endi потому что bizda qanday? Biz onamlardan dokument qabul qilamiz, pul qabul qilamiz-ku. U pul bizniki emas. Faqat biz onamlarning ishini bitirmaymiz. Faqat договорni qo'liga berib, universitetga joylab, studentlik ishini olib tugatmaymiz. Biz u pulga tegishga haqimiz yo'q. Tushundingiz? Hamma o'qishga kirgandan keyin, hamma narsa joy-joy bo'lgandan keyin, u pulni ishlatishga. Kirgandan keyin perchatkani yechib, pulni yuvib, keyin o'tirib, kelib hisob-kitob qilsa bo'ladi. Qancha ishladik, nima bo'ldi? Да. Пока hamma kirmaydi. Обязательства не выполнены, деньги не наши. Поэтому Чунчу, финансовый директор УКАИС. Да. Шуна УКАМ айтады, менде оборот қандай и примерно ежемесячный оборот, годовой оборот. Икогыз гапын алайлы мен со. А? Может, не надо? Ну, деньги это всё-таки деликатно. Ну, примерно, скажи хотя бы вокруг. Примерно. Да, не обязательно отчетность так полностью курсачь. Давайте как у друзья. Сколько ты зарабатываешь? Не, реально. А я буду говорить примерно, да? Это близко к правде. 30 миллионов. В год? Да. Заработок или оборот? Оборот. Оборот. 50 миллионов. Примерно. Примерно 50 миллионов. Ну, значит, 70 миллионов. Ну, 50 миллион, елега оборот был очень приличный, улейманки. Сейчас все подумают, что они 50 миллионов заработали. Не-не-не, был оборот, друзья, был оборот. Оборот, была фойда, был слишком разный. Нарса. Куплю это шумеет, Нарса, нас когда, мы на кейте Б3-ны учрашиваем болды, еще Юрда Мамбрге опаттым, то что куп бизнесмерли, қанча пул ішлепті, қайсы пулы қайтты. Білмейді. Обороты қанча, харауылик прибылы қанча, қайсы ой кам ішлет, қайсы ой куп ішлет, білмейді. Да. В том числе и ты. Манам, да. Біз үлкен біламыз. Біз дарубля біламыз. 2000, адашмасам, 2018, 2019, 2020. Біз қоғызчылады, таблицылады, Excel-ді, CRM-ді, қақы программалы дешілап көрдік. Результат болмады. Вот өткен елі, бүйіл, har bir rublgacha atyot bera olamiz. Qaytdan keldi, faqat ketdi. Qancha bizniki, qancha xalqniki, qancha ishchilarimizniki, hammasi. Qanchasi nalog to'landi, hammasi. Bir oyda ishchilarga necha pul pul ajratiladi, to'lanadi? Fond оплаты труда какой сейчас? Фонд июль ойда қанча ойлик берді? За июнь 1,26,420 рублей. 1 миллион 2000. 1,26,420. 1,26,420 рубль ойлик берілген бір ойда. Да. Значит, фонд трудовой хар ойы миллионнан көп. Миллион, миллион плюс. Бір елге 12 миллион. Бір елде 12 миллион. Бұл фақат ішчіларды ойлиги. Да. Шунарли. Ондан ташқары аренда бор, налог бор, агар хисобла берсам, расходникла, 20 миллионны өтады. Шунарли. Ну, серьезный бизнес. Кеттік, бош қонлардан бір көрайлі. Интересно. Шахзод, вот ты молодой, но при деньгах, да? Каково это? Мало денег. Я еще столько не заработал, чтобы такое, ну, чувствовать себя комфортно. Ну, зато хаман пульнусу гой троганску, финансовый директор был. Да, это же ни о чем не значит. Мана хаману пульгу троганса, хаман пульсан, да, куп хаз, зум хлад, да, но и за все надо платить мне, да. Сейчас зарплаты надо давать, аренду надо давать, налоги надо платить, это плати. Да, или что, баласы в лутра, там еще больше платить. Өткірді ойлығы қанча? Қанча ойлығы? Өткіркамда лимит бол месяц. Қанча? Можна, да, говорить? Конечно. Агар сап күші берсем, можна. Чуть-чуть добавить, айтсем, можна. 200 тысяч мин. 200 мин. Ойлығы, просто өзізге ойлығы сарплашқы. Да. Өлен приличный сумма, нормальный. Зөр. Рахмат, красавчик. Өрген елі халы худо қоғласы. Бетриде Шахзод именно финансовый
model panimaniyani tushundir beradi. Adelna sizni taklif qilamiz, chunki men ham o'tirib bir chazod bilan ko'rganimga finansiy model nimada ishlayapti, qanaqa programmada, ya sam ahrinel. Chunki Betri, будем правильно считать деньги. Да. Не знаем, сколько зарабатываю. Я до сих пор не знаю, сколько зарабатываю. Гавил. Хорошо. Ого. Бюр канахона. Бюр отдел продажи и еще документ общерыб университетка келем. Кейман деген болланы хонасы. Мана бу бизе менеджерлер. Ага. Болага жауап берип, шу болланы кабул кылаткан укаларымыз ва сиңлимиз. И плюс мы ещё дохама до приём документов, приём клиентов, мы ещё хона добавляем. Димаик, хоть бы с экрана мы научим коркуйка номер ему звонку. Шунга телефон хуйка, он дамлаге, бля, жоп берет. Да, да. Давай танчам. Салам алейкум. Яхшимсиз, шарис, согула. Уз танчтрин, хейр дансиз. Манисин Жасурбек. Тожикистондан. Тожикистондан. Канчадан бери ишлейбиз бу ерде? Икинчи йил. Икинчи йил. Иш окадым, йолму өзүгө. Не, серьёзно. Өткөн нима деп аласыз? Жасурбек хакында нима дей аламан? Ишини вактыда кылады. Вакты кечке калмайды. Ар бир кылган көрүнгөн задачаны вактыда бажарат. Плюс өзүгө нима дейди? Лишний нима дейди? Ответственность алып, карыса халык кылышам мен. Любой моментте келип сурайды, напоминать кылады. То он такой сотрудник. Вопросы в видеоге вакты экономил. Жасурбек, я конкретно такого же мнения о тебе. Системник. Да, да, будь системник. Красавчик. У нас высшее образование СВОР, Санкт-Петербургский государственный университет. Больше Буреев, Читугатка. Ага. Вот. Россия в Хоросе, высшее образование СВОР. Россия в Хоросе, мы сейчас? Да. Ты когда берег кеп колдис? Айна еще, ап центрге, когда кеп колдис? Ап центрге? Шо, уткан еле шлядым, Питерде уткаракам телефон колдис. Таклиф кыгандылар. Ундан где-то 3 ай олды, уж хайорми киганды. Çünkü Peter'de hem ofisimiz var oldu. Aha. Peter'de kilip Peter yürüp, şu narsı ucu hayalım ve kigendi. Ne oldu karak ama bir yıl. Biz manna oldun taklif kıldı. Şu narsı. Kigen şu günü de bilet alın. Mesela hep sen, sen Burger King'de işle yapma. Haa. Образование bula. Ya da. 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 Burger King'de işle yapsan. Kim bulup işle yapsan? Kasir. Kaçı öyle bulup yapsan? Maşınca. Kasirle bu için en kuk prodajı bu için kim? Номер 1 kim? Ma. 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 Позы по отделу продаж тоже он номер один по количеству звонков, договоров, по количеству... Хай, можно просто сказать, Ольга Уледгом примерно у Лиги Кроги. Буркунда, не что там на обработках лаз, телефон холод? Телефон, да, ну, максимально где-то 70 тысяч бар. 70 тысяч, а так стабильно и электрон там. Кунуга? Ну, это был качественный звонок, а так телефон холод манзель для шапуиш, таких, наверное, 100 можно. Да. Siz yemin abrabatıp kılıp, gaplaşıp, karın doşlarından. Çıntırıp, kızım tanıştım. İllikte, kaçta, ulusta, vata. Krasafçı. Gap yok. Olgis kança söyledin mi? Yeter. Gap. Rasyev Horosu, karayla. Krasafçı. Salamu aleyküm. Yaşımsız, işleriz. Bir adı, tanıştırın. Diyorbek. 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 Uzbekistan'dan. Ha? Uzumuzu kurşta tayarlanıp, Rusça urganıp. Uzumuz orqali universitetga kirgan ukalarimizdan. Hozir. Hozir o'qiysiz. Qayerda o'qiysiz? Moskovskiy politexnik. Politexda. Nechinchi kursiz? 3-kursman. O'zingiz o'qiyapsizmi yoki kollektiv yordam beryaptimi? Kollektivdan birga. Birgalikda? Birgalikda o'qimasa iloji yo'q-da. Mana misol, ko'pchilik, mana 1-yil o'zim o'qishga kirgan paytim o'zimizni yo'qotib qo'yganman-da. Misol, sinf xonaga boraman bir o'zim. Nima qilishni bilmayman. Mana shu narsalar bo'lganda. Aberde yaxshi mana bir-birlarga yordam qilasizlar, bu eta vajna juda muhim. Qavollarga yordam qiladi. Da? O'zining darsidan ham ko'ra ko'p boshqalarga yordam beradi. Yo'q-ku? Da. Siz kontraktdan byudjetdan byudjet. Byudjetda. A, byudjetga kirgansiz. Sizlar o'zingizlar o'qib kirgansizlar. Ну, конечно. Ha. Chunki sentra qani. Sizlarda bir gap bor, etat yaxshi qiz shu ko'chadan uzoqqa chiqmaydi, yerga tekkatganda deydi. Aha. Da. Bu endi solishtirish, men siz qiz bola deganimda просто Kız bola mana dedi. Aslında Diyor begam o'zimizda kelib tayyorlandi, o'zimiz orqali kirdi. Budjetga. Da. Hech o'ylaganingizmi shu Rossiyaga budjetga o'qishga kiraman deb? O'qishga kirishim bilardim, lekin budjetga. Rossiyaga nima uchun kelgansiz? O'qishga. Ota-onangiz bilan kelgansiz-da. Yo bir o'zingizmi? Ota-onangiz bilan. Tushunarli. Hozir o'qiyapsiz. I parallelni ishlayapsiz-a. Krasavchik.
Maladesiz. Bu cüdeyen mukum. Ham okup işlap özünüzü tortuşu. Salamu aleyküm. Yaxşı mısın? İşleri soğuklar, kayfiyatlı. Bir adı yan tanıştırın kendini. Ben Gülzada Mirzayev. Aha. Gülzada'nın kletgör işi любой iş. Seriyoz mu? Gülzada'nın mahtaşmaz da. Çünkü biz bunların şu, o, şu maşallah 14 kuş utkanımızdan kildi işte. Bu da küçükene singlemiz bizi. Hı-hı. Gülye dokumentlarını okuyor. Gülye çoğu kuy. Gülye magazinlerini zakas kuy. Gülye anonu kilerde ürünü. Gülye indi mnogo funksiyonalini. Da. Любой. En gerekli odam. Da. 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 Прямой эфирге ем чықырады керек болса, там, документлерден перевод қылады, университетке ем топшыр олады, қабулан болады. То есть, мұнайы функционалы сатырлы. Енді қыз бала үшін ем үш керек. Да. Борканы ем бұл әқылады, гүрләне ем күлі соғарады. Бұрынды мехмой, бұрын кеп болса, чоян бұл әдам олады. Ойлы кізем үшін ақам? Не, серьезно. Ойлы қанақы, мысал, хар күнілігі ме, ойыға ме? Ойлы. Fiksirini. Bölüp bölüp olası mı? Yok, bir ayda bir martı olur. Ha, bir ayda iki martı. Bu da obni de. Evet. Şunarlı. Her iki hafta bir biramız. Her iki hafta. Biz şimdi studentik bu, işçilerimiz. Bunların uzun gelişi problemleri, tuğlaları bu. Biz ne yapıyoruz? Sistemanın her iki haftada böyle bir kuruluyor, kartazda buluşuyor. Reştatsa klasla, sırası. Da, her iki haftada. Siz, kayıda okuyorsunuz? Rudel'de. Ha, size mi okuyorsunuz? Evet. Çeriz ap kırgansız. Uzun kırgansız. Ha, öz kırgansız, vakti de. Aha. İşlemlerde. Onun için kursuz? Törtüncü kursuz. Ham okuyabız, ham işleyabız? Evet. Bir çeyreğe dokunan, her taraf işlemi. Okup işleş, o son mu, yok mu? Boşu da kıyın edin, o hazır. Şu bir gün kodum var, yedim bir kere. Aha. Öz kayırdan siz? Amca. Turunç'a çıkma kalın? Yok. Enli? Enli. Kuda oğlası. Yok he? Yok kız bu. Abla zaman yok olsun. İş organısın. Keyin. Ну я сейчас. Он тоже где-то грузил? Я. А, я. Она еще нормально. Игорь, уже самый раз надо уже сам уже. Вот нас прям все будет матом. Валла, это бар көп қойла. Йо, ман тарап дорма, ама бақытлы болсын. Ман шун тарап дорман да. Хоп, бу қанақа хона? Yana kompyuterlar turibdi. Bu yerda kompyuterlar ham dars ham bo'ladi. Yo'q, bu yerda imtihonlar topshiriladi hozir. Qanday imtihon? Onlayn imtihonmi? Agar meditsinskiy universitetlar yoki birorta boshqa universitetlar bo'lsa, onlayn imtihonlarda mana 4 ta, 7 ta, 3 ta, 7 ta odam. Mhm. Ertalab soat 7, 8 da imtihonlar boshlansa, 9, 10, 11, 11 gacha imtihonlar bo'ladi. Tapa-tapa imtihonlar o'tkazamiz, potom odel prodaj ishlarat kirib. To'g'ri? Odel prodaj agar imtihonlar paytida bo'lsa, bular noutbuklarni olib chiqib Böyle kurduğunuz ki saat. Aha. Çünkü saat de yok bana arkada sistemi ekle var. Şurada çıkıyor, bu tür bir şeyler şadı. Güzel. Şimdi Moskva'da ofis, belasız, otasının narı. Biz maşı adına zınaçın. Üçte turutta konuğa, kamada bir 250 mi, 260 mi olik arenda. Arenda öyle aslında. Bir ilge 3 milyon rubl prosto arenda. Arenda gaddayom. Поэтому Да. Максимально упаковывали. И агар мастер-класс был после компьютерного чека сурамыз, ресепшн оқып сурып, машетте 15 та стол қойып, проектор оқып, бета мастер-классан өткіз барамыз. Яхшы да. Біз максимально гибкие ребята, любой нәрсені шу өзімізде ішімізде халқылашқа әрекет қыламыз. Зү. Яна қана қоналар бұл. Бетте қоналар рус тілі. Юрин көрелі. Қала дәріс өтеді. Айтамыз. Кеттік болып көрелі. Қос көрсет. Қазы әтеді. Көп аудиториядағылар көріп айтса керек бұл. Офисті. Басан ашқада шортикде жүріпті. Бүгін просто Рустам аға келген үшін. Да. Сьомка үшін шындай мен шындай киіндім. Атақ менде анау не дейді. O'zbekistonda biznes mashg'ulotayotgan bachalar bor-ku. Kostyum bo'lganlar, galstuklar, tuflilarim, lakirovli galstuklar, galstuklarim bor, lekin hali o'tuvdi olgan suratlaringizdan bitta qo'yib qo'ying, kostyum shu bo'ladi. A tak, manga shunday komfortli, shunday xarob. Да, это вполне нормально. А ещё плюс кучада 30 градус issiq. Shunaqa. Да. Juda ham issiq bugun. Siyosatni qilib. Siyosat yo'q bizda, biz oddiy ребята. Pajam ketdik. Можно, да? Яхчу мисыз? Штарис, соғыла. Он детьми занимается, надо? Да. Детей чтобы показывать надо, лучше завтра туда, да? Да, да, хорошо. Майно. Дашнинг захворим. Просто Йошу Болла өргені апты, русчаны. Эртай көрсетамыз. Эртеге тула була, да, өйтөре? Дарс алып дөмәшті. Да, раз дарс байды келамыз, көрсетамыз. Ашнан көрсетамыз. Да?
Assalomu alaykum azizlar. Mening ismim Sitora Saydaliyevna va men APUK markazida o'qituvchilik faoliyatini olib borib kelaman. Qisqagina o'zim haqimda hamda uchabni sentrimiz haqida gapirib bermoqchiman. Demak, men uchabni sentrda ishlashni boshlaganim 2017-yildan beri. Mening ma'lumotim oliy, rus tili va adabiyot yo'nalishini tugatganman, filologiya imini fakultetini va qarib 10 yildan oshdi o'qituvchilik qilib kelaman. Uchabni sentr birinchi ishga kelganimda bizda podvalda kichkinagina pomeshenyada boshlaganmiz, ya'ni bitta doskamiz, markeramiz, vse. Va o'zimizga yarasha kichkinagina auditoriyamiz bor edi. Yillar davomida biz sekin-sekin o'sishni boshladik hamda o'zimiz ustimizda ishlashni boshladik. Shu bilan birgalikda auditoriyamiz ham oshishni boshladi. Asosiy g'oyasi uchabni sentr paydo bo'lishini bu o'zimizni yoshlarga hamda o'zimizni vatandoshlarimizga ozgina bo'lsa-da qo'ldan kelgancha yordam berish, ya'ni hayot tarzlarini yaxshilashga yordam berish. Ko'pchilik yoshlarimiz Rossiyaga ishlash uchun kelishadi. Eng katta muammo bu til bilmaslik va bu muammo ortidan yana qo'shimcha muammolar ham kelib chiqadi. Mana shu narsani bilgan holda, mana shu narsani ichiga kirib borgan holda biz endi mana shu joyga, mana shu og'riqli nuqtaga e'tibor qaratdik va bolalarimizga rus tilini o'rgatishni boshladik. 2018-yilga kelib biz uje Sankt-Peterburg shahrida ham filialimizni ochdik hamda hozirgi kunda kelib Sankt-Peterburg shahridagi filialimiz o'zini faoliyatini olib borib kelmoqda, juda ham aktivni. Malakali o'qituvchilarimiz dars berishadi Peterda ham va 2020-yilga kelib bu endi bu pandemiya paytida biz tushundikki, ya'ni yanada nimandir o'zgartirishimiz kerakligini va mana shu paytda yangi g'oya paydo bo'ldi bizda onlayn darslar to'g'risida. Va yangi platformani ishlab chiqdik. Hozirda onlayn tarzda ham darslarimiz o'tiladi. U yerda ham shunday malakali o'qituvchilarimiz ish faoliyati olib borib kelishadi. Hozirda bizani komandamiz juda ham kengraygan. Boshida boshlaganimizda 2-3 kishidan tashkil topgan edi komandamiz. Hozir esa 20 dan oshiq odam ishlaydi. Va shu bilan birgalikda ne tolka biz tushunib yetdikki, faqatgina rus tilidan yoki bo'lmasam til o'rgatish bilan chegaralanib qolmaslik kerakligini hamda biz imenovo til o'rganishga kelgan yoshlarimizga maslahat berdik hamda ularga qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qildik, ya'ni universitetlarga kirishga va oliy ma'lumotli bo'lishga. Birinchi yilda topshirgan o'quvchilarimiz mana shu yil uje bitirishga ham uspech qilishdi, ya'ni ilk qaldirg'ochlar desa ham bo'ladi, mana shunday diplom olib o'zlarining kasblarining egasi bo'lishdi. Hozirda qarayib har yilda 200-300 dan oshiq o'quvchi kiradi. Biz ana o'qchibni sentrimiz tomonidan ularga biz egzaminlarga yordam beramiz, ya'ni tayyorlov kurslarimiz bor spetsial abituriyentlarimiz uchun hamda undan keyin ham kirganlardan keyin bolalarimiz kelishadi. Kompyuter kurslarimiz bor. Kompyuter kurslarimizda kelib darslarni tayyorlashadi, zachot sessiyalarga tayyorgarlik ko'rishadi. Hozirda faoliyatimizni yanada kengaytirayapmiz. O'ylaymanki, biz shu bilan to'xtab qolmaymiz, o'sishda davom etamiz va yana yangi yo'nalishlarni ochamiz. Sizga nima deyolishim mumkin? Qisqagina qilib aytaman, agarda siz ham qandaydir fikrga kelgan bo'lsangiz, hayotingizni o'zgartirish va bilim olish, yangi o'rvingga o'tish, mana shu fikr kelgan bo'lsa, albatta sizga qo'ldan kelgancha yordam beramiz va bizani uchabni sentrimizda siz kelib rus tilini o'rganib, nafaqat tilni o'rganib, balki universitetga kirib student bo'lib, hayotingizni tubdan o'zgartirishingiz imkoniyatiga ega bo'lasiz. Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Ismim Bulatov Maqsud, yoshim 28 da. O'zim haqimda aytib o'tayotgan bo'lsam, men o'zim Tverskoy Государственный медицинский университетте 6-kurs talabasiman. Ish joyim APUK markazi, APUK markazining asoschilaridan va xodimlaridan biriman. APUK markazida asosiy направление menda bu meditsina yo'nalishi. Mana bizni hozirgi kunda 200 dan ortiq meditsinskiy yo'nalishiga studentlar o'qishga kirishdi. Bizda nafaqat meditsinaga spetsialitetga biz bolalarga o'qishga kirishga yordam beramiz. Undan tashqari, podgotovitelniy fakultetga va ordinaturaga ham biz yordam beramiz bolalarga. Nimaga bizda endi rus tili o'qishga kirish направлениелари? Chunki bizda в основном ideologiya bu образование. Потому что ishda o'rgatmaydigan narsani universitetda o'rgatishadi. Aytishadi-ku, universitet это отличная школа жизни. Дисциплина, расписание, новые друзья и знакомства va eng главное bu самостоятельность. Bu narsani sizga universitetda faqat o'rgatishadi xolos va ish joyida bu narsani menimcha o'rgatishmaydi. Bir narsani aniq aytish mumkin, chunki universitet ko'rgan bola o'z hayotida o'zini yo'lini topib keta oladi. Chunki biz mana yillar davomida kuzatib boramiz, o'qishga kirmoqchi bo'lgan abituriyentlar kelib hujjat topshirishadi va universitet o'qiyotgan studentlarimizni kuzatib boramiz va universitetni o'zi bitirib chiqqan ko'p bolalarni kuzatib boramiz. Juda ham yer bilan osmonda farqi bor. Aytish mumkin, to'g'ri, biz o'zimizni o'quv markazida ishlayotgan xodimlarimizni 90% hammasi bu studentlar. Ko'plari hozirgi paytda o'qib kelishyapti universitetlarda yoki ko'plari o'sha universitetdan o'tib bo'lgan. Bizning направление в основном bu bolalarning hayoti
doğru yol topuş, doğru yolga yollash ve hayatta nimadirga erişish. Çünkü bizim направление в основном bu hayatta doğru yol topuş ve hayatta nimadirga erişish. Çünkü без образования нет успеха в труде и в жизни. Поэтому hammaga rahmat. O'quv markazida sizlarni kutib qolamiz. Xayr. O'tgan kecha hamma aytdim, budjetinglar chaqiring, bir ular bilan suhbatlashaylik deb. Kelishibdi. Bu bo'lib bu yil kirganmi yo o'tgan yil kirganmi? Bittasi o'tgan yil kirgan, o'zimizda ishlayapti. Ya'ni ikkitasi. Shu o'zimizda ishlayotgan bachalarning ikkitasi shular. Bular budjetniklar ham. Hammasi budjetga kirgan bo'ldi. Qolgan hammasi bu yil kirgan. Ketik bir kiraylik, savollarim bordi. Yuring. Mayli. Siz bilan birga. Yo, xormaylar. Yaxshimisizlar? Sizlar bo'layaptimi? Sog'liq. Bül budjetga kirdinglar. Сразу прям сходу. Yo, en kakiye so'rashar edi. Ne, realni. Siz avval ism familiyasini, yoshini, kim qayerdanligini, fakultetini so'ray, lekin birorta fakultetini bilmaydi. Ha, Abdurahimjon biladi. Abdurahimjon biladi. Zaten budjet kirganini biladimi? Da, qolganlar lekin fakultetini ham bilmasa kerak. Nima deyapman? Yo, bilasizmi? Davayce, kim fakultetini точно 100% ayta oladi? Давай. Система обеспечения движения поездов. Молодец. Отлично. Абдурахымжан? Технология транспортных процессов. Направление? Логистика? Направление. А, направление. Да. Отлично. Мухаммад? Хош? Строительство. Строительство? Направление с чем? Направление с... Хайси кабдарады. Строительство железных дорог, строительство мосты, тоннели и метро. Есть еще ПГС, промышленное гражданское строительство. Ёмбр назад чуме, правда? Карай, бюджетки кирген леки? Qayerga qana kirgan bilmaydi. U qana bo'lchuv. Endi qiziqish kerak odamzod. Dokument o'qish kerak, fakultetlarning nomini o'qish kerak, yodlash kerak. Islab qolmaydi prosta. Terminologiyasi og'ir, shuni islab qolmaydi. A tak. Bularga shu kirdingmi, kirding, ana shu muhim. Shu astonlar. Kirish bitta narsa, tugatish ikkinchi narsada u. Ismoila aka, siz qayerga kirdingiz aka? Yaxshi, universiteti podvizhnoy sostav. Siz budjetga kirdingizmi? Imtihoningizni topshirdingiz. Bular yordam bular. Yoshimiz teng bo'ladi. Da? 30 yoshdalar, da, 30 yoshda ham uchitsa nikada ne pozno. Et хорошо же. Yo'da o'tirganlarga, mana bu YouTube'da ko'rayotganlarga hammaga namuna. Problemani qoldirib kelaversangiz, aqlingizdan kelaveradi-da, to'g'rimi? Rano или поздно это надо сделать. Da, endi maqsad qanaqa o'qishdan? Maqsad eng asosiy birinchi navbatda o'zimizni hayotimizni to'g'ri yo'lga solamiz. O'z to'g'ri yo'ldamiz. Faqat yaxshi bir yo'lda. Endi bu ishlaymiz, to'g'ri, ishlar ham top ketadi hammasi, lekin baribir inson sal o'sish kerak deb o'ylayman. O'z nima ish qilasiz, brat? O'zim restoranda ishlayman. Restoranda. Poversiz. I ishdan keyin o'qish plan. Rossiyada qanchadan berasiz? 3 yildan oshdi. Nima uchun endi boshladingiz o'qishni taxminan? Oldin o'zimizga O'zbekistonga topshiraman, kira olmaganman. O'zbekistonda. Ha? Men kira olmadim. Endi shu bilan orada vaqt o'tib, ishlab yurdi, shu mayda o'qishga qiziqish bo'ldi, ikki marta topshirganman. Keyin orada vaqt o'tdi, bir 3 yil, 4 yil Rossiya keldim. Rossiya kelgandan keyin ishlab yurdim. Kelib restoranga chaqirganman. Mushuk bo'ldi. Bir yil o'tdi. Shu karantin paytida vaqt videosini ko'rib qoldim YouTube'da. Ha. Ular aytdi, qurilishda ishlashga vaqtingiz bo'ladi. Restoranda ishlashga vaqtingiz bo'ladi. Shopirlik qilishga ham vaqtingiz bo'ladi. Uni hamma payt ishlayverasiz, lekin o'qishda kech bo'lib ketadi baribir. Qachondir unga ishlashga har doim vaqtingiz bo'ladi. Odam o'sishi kerak degan gaplar ko'p gapirdi. O'shanda haligi odamni tingir chiroq yoqiladi-yu, fikr paydo bo'ldi. Shunda o'zimni yana qiziqish niyat uyg'ondi. Siz shu yil kirdingiz-da, to'g'rimi? Qanday bo'ldi bu protsess? YouTube'dan ko'rdingiz videoni? Telefon qildingiz? Ha, men ularga telefon qildim. Aha. Unda Maqsudbek oldi telefon. Maqsudbek oldi, kelavering, kerakli maslahatlarni ofisda gaplashamiz deyishdi. Maqsudbek bilan gaplashdik. Aka, shu eng asosiy tilni o'rganing, o'z tilini yaxshilab. Tilni o'rgansangiz o'zingizga foyda deyishdi. Bo'ldi dedim, buyog'ini kesekin. Harakat bo'lavera kelsiz, mana rus tili kurslari bor bu yerda. Kurslarga kelib qatnashsangiz bo'laveradi deyishdi. Xo'p, keldim. Keyin menga aytishdiki, dokumentlaringizni olib keling deyishdi. Hujjat topshirish boshlandi, aka. O'zbekistondan chaqirtiring. Nimalar hujjatlar kerak bo'ldi? Kerak bo'ladi. Birinchi navbatda diplom. Sizlar hozir haqiqiy aslini so'rashmadi. Uydan jo'natib yuborishdi. Diplomingizni? Ha, diplomda kisirib. Maktabnikimi yo kollejnikimi? Maktabniki, biz 11 11 11 gacha o'qiganmiz. Ha.
Keyin yana aytishdiki, iloji bo'lsa metrikangiz bilan ota-onangiz metrikasini ham yuboring, byudjetga yordam bo'ladi. Chunki SSR paytida o'tgan u o'sha narsa turtki bo'ladi ancha deyishdi. Xo'p dedim, uydagilarimni metrikasini bu yerga jo'natib yuborishdi elektron pochta qilib, ularga berdim hammasini, kerak deb paytida telefon qilishadi. Biror ish bo'lsa, kelib keting, shu narsa qilish kerak, xo'p. Mayli, bu eng asosi ularning xizmati ovora bo'lmaysiz. Ishlayam ishlaysiz. Avropada o'qishingizni ham o'qiysiz, tayyorgarligan ko'rasiz. Buni xudo xolasi o'qishga ham kirdik. Eng asosi shu. Shu kirdik xudo xolasi. Endi maqsad hayotdan eng asosi yashashdan maqsad hamma har xil fikrlaydi-da. Har kimda o'zini fikri bo'ladi-yu. Qayerdadir o'qiyman. Menimcha Dale Carnegie degan Amerika yozuvchisi bor. Kitob. Hayotda yashashdan maqsad o'ziga yarasha inson qadrini topish degan. Eng asosim o'qishimni, o'zimni qadrimni bilish. Yaxshi joyda o'qisam, yaxshi joyda kelajagim, yoshim o'zi inson bo'lsa 40 dan keyin sal kuch quvvatdan ham o'zi keyin cho'kib boradi. 40 dan o'tgandan keyin bir yaxshi joyda ishlasangiz yo'q. Cho'masa biron joyda ishlasangiz yurmaysiz-da, qurilishda ham, qurilish ham baribir charchatadi. 45 dan keyin menimcha kuch talab qiladigan ishda. Shu olim ma'lumotli bo'lasiz. İnsan eng muhimi o'ziga yarasha qadrini topadi bu. Ya любом случае o'qishga kirsangiz bu sizga foyda bo'ladi. Любом случае. Вот мына qiling, вот мына. Hech bo'lmasa окружение, диплом. Hayotda ko'p narsa beradi. Keyin bu Rossiyada o'qishda qulaylik tomonlari juda ko'p deb o'ylayman. Конечно. Ishlasangiz bo'ladi bu. Keyin bu yerda diplom menimcha ko'p davlatlarga o'tadi. Bemalol kelajakda qanaqa hayot nima bo'ladi, xudo biladi-yu. Biron joyda taklif bo'lib qolishi mumkin, ideya bo'lib qolishi mumkin, o'shani diplom kerak bo'lib qolishi mumkin. Sizlar государственный universitetlarga o'qirasizlar-a? Да, только государственный. Только государственный. Частный университетке кириш үчүн бизге окшоган адам керек эмес. А, у нострификация ham bemalol qilinadi-da? Hammasini, да, конечно. Но, bitta можно сказать, знаешь как, shuncha bacharlarning ichidan mana shu byudjetga kiraman deb orzu qilib, dokument topshirib tayyorgarlik ko'rganlar ichidan bular vizunchiki. Shuningdek, omadi chopganlar. Da, da. Вот, men uchun hamma bir xil, hammaga munosabatim bir xil, hech kim hech qachon ajratmaganman. No, bir xil insonlar bor. Men bilmayman endi, u aurami, orqasi bor, orqasi yo'q yoki dunyo qarashmi, tarbiyami, ne znayu. To'rt universitetga topshirasiz. To'rt universitetga 3 ta fondan, 12 ta fondan imtihon topshirasiz. Bitta odamning ustida 4 kishi bir 3 oy ishlaymiz, hali bo'lmaydi. Представить қилинг, вот ҳал бўлмайди. Бюджетга ҳал бўлмайди. Да, да, вот яғдан ҳам бўлади, бу яғдан ҳам бўлади, у бўлади, бу бўлади, но ҳал бўлмайди. Приходится одамни чақириб, документларини кўрсатиб, результатларини кўрсатиб, контракт бўлди, бюджет бўлмади. Ну, по факту мана шу нарса бор. Бизнинг қўлимиздан келмади, бюджетга тушманмадингиз. Деган моментлар ҳам бўлади, это правда, бу ҳақиқат. А шундай моментлар бор, битта университетга топширасиз, ҳал бўлади. Қатта Исмоил ака шундай, Асилбек шундай. Утганлар Абдурахимжон шундай бўлди. Как раз siz o'tgan yil kirdingiz o'qishga. Rus tilini qanday o'zi? Hozir yaxshi. Masalan, kino ko'rsam 90%, 80% bemalol tushunaman. O'tgan yilda masalan shu protsent 45-50% bo'lgan. Men bir narsa tushunmayman-da, mana qarang. Kino ko'rib, ruschani 90% tushunaman deydi. Lekin byudjetni 1 yildan beri o'qiyapsiz. Да. Как это? Вот, men tushunmayman. Byudjet degani baribir-ku, kontrakt, byudjet farqi yo'q. Ну, очный. Bizda ko'p leksiya bo'ldi birinchi semestrda. Biz kirdik, faqat eshitdik. Bizga eshitishni o'rgatdi. Misol hali gapirishga endi o'tsak kerak. Ruslar ham faqat eshitdi. Men ham ularni qatorida eshitdim. Shuning uchun suluq ko'payib, kuchayib ketdi menda. Может, ikkinchi semestrda gapirishga ko'proq bizdan talab qilar endi. Misol jamoa-jamoa qilib ishlatdi, lekin o'shunda ham menga kam gapirish nimasi tushgan, yuki tushgan. Yaxshi biladigan bolalar gapiravergan, men boshqa tomondan yordam berganman. Jamoa bo'lib ishlaganimiz. Ikkinchi semestrda, может, endi ikkinchi kursda. Endi qarang-da, mana birinchi kursni o'qib tugashiga tugatganingizcha sizlar yordam berasizlarmi? No, agar kishiga yordam kerak bo'lsa. Mana masalan, bola o'zini udalab ketadi. O'zini udalab ketdi. Referat va diplomli ishlarni o'zim. O'z qilasiz. Kursdoshlari yaxshi. Yordam berishadi bir-biriga. Agar ular muammo qila oladi. Agar muammo qila olsa, gruppaning ichidan chiqmaydi muammo. Ajo gruppaning ichida hal bo'ladi hammaniki. Qayerda yashayapsiz? Obshchitada. Obshchitada. Necha pul to'laysiz oyiga? 2750 rubl. 2000 registratsiyasi ichida? 1 yillik. 1 yillik yana registratsiya. Вообще выгодно. Moskvada bunaqa jilyo yo'qdi. Sharoit qanaqa? Вообще круто. Не, серьёзно? Серьёзно. Bitta xonada necha kishi yashaysizlar?
3 kişi yaşayamız, başta özüm yaşayamam. Kogalar işleyin. Ha yok ya? Zürdü? Evet, fakat özüm yaşayarken düştüm. İki konalı kvartira. Sürüyoruz mu? Evet. Üniversiteden ne için uğratıyor? 2.5 saat. Üniversitede? Evet. Okul konası geldi. Eğer o şeyden çıkış bilen onu sabredeceğimiz 50 sekund, 60 sekund bu sekere. Ne mi işler sözü özüç? Hiç ders. Pulu kayırdan dedik mi? İkinci toy. Haa, otona karışar. Ne, только otona, друзья, кто может. Чем может, поможет, короче. İşlesem oğlum ya. Şimdi bu явный показатель, того, что işlemesem oç kalıp, hayat otap kalıdı degen adamlarga. Sabahta bu narsa, kum utadı. Disiplinli. Joyam topladı, ovqatam topladı, inovasham topladı. Просто ishlamasam hayot to'xtab qoladi. Apokalips qo'rqino kinodagidek gumbullab yerlaydi. Ochlikdan o'laman. Ochlikdan o'laman deb o'ylaydi. Na samom deli ne tak. Haftasiga nechta ko'p qatnaysiz o'qishga? 5 kun. 5 kun. Necha soat o'qiysiz? 9 dan 2 gacha, 4 gacha, 6 gacha har xil. Ijlanay qarab. O'qituvchilar ijlanay. Nechta o'zbek guruhida? Кроме меня никто нет. Yo'q, bittasiz. Bitta men nastram. Biror ta ajratdimi O'zbekiston, sen orqa paraqdagi o'tir, O'zbekiston. Вообще не. Нет. Так что всё. Hammasi просто, oddiy, oson. Да. Biz просто kallamizda problemani qiyinlashtiramiz. Biz mana sledushchi bag'dal. Kimda muammo bo'lgan mana kirish, kira olamanmi, yo'qmi byudjetga? Bo'lganmi muammo bir o'ylov? Muammo emas. Ha. Tam pul berilgandan keyin ishonch. Utkirake aldab ketmarmi? Ketarmi degan muammo bo'lgan. No, kira olaman, kira olmayman to'g'risida o'ylanmagan to'g'risida. Ishonish va maslik to'g'risida muammo bo'lgan. Primerni qancha xarajat byudjet kirishga? Kamerani o'chirsak-ku aytaman. Yo, endi katta pul emasmi? Normal pul, конечно. Normalligini katta pul. Da? Bir yillik kontraktiga boradamiz. Da? Zato byudjetda. Zato 5 yil shunday ichiladi. Problema bu. Muammo. Da. Mana hozir Abdurahimjon bir hafta 10 kun O'zbekistonga borib keldi. Borib keldi, hozir agar mana shunday holatda bir 150 160 ming kontrakt to'laganda, chunki meni o'qiyotgan fakultet 320 ming, 316 ming turadi. Yillik. Da, yillik. Agar hozir shuning ustiga yana kontrakt bo'lganda endi уже o'qish to'xtardi-da. Men tamom edim. Da, o'qish to'xtardi i dalshe yana stroykaga. Ana oranjiy kaskachani kiyib. Millionchiga o'xshab. Ket. Rast kiyini. Kim fakültetini bilmeydi? Satoshni bildi. IT'ni qaysi biri? Webdasturlash. Ha? Webdasturlash. Web? Dasturlash. Webdasturlash shunaqa yo'l yo'nalish yo'q, rus tilida. Ruschasini bilmaysiz. Sizchi o'ka? Tamojna dela menejment. Menejment. Siz aslida ergashmi? Ha, molodets. Sizchi o'ka? IT veb-razrabochik. Это разработчик. Ислах почта. Қана айтыңсызам? Қайырға кіріпсіз? Московский. Московский политех. Бұл зүр, зүр еналыш. Ма, бұтта веб-сайт қығанымға, ну, разработчиклар қыберганыға, почти 500 мин пүл бердімді. Серьезно, бір бітті болу өтіріп, қаншыды? Бір ойда қылды? Ну, екі ойда қылды. 500 мин пүл олды маны. Бұл зүр қас бұл. 500 минді азы ойлы кешесеңіз қанчы топас? Yeme, içme, patent turlame, kvartira turlame, yiqsin agar. Shunday mi? Agar rasxodlar bilan hisoblasa? 1.5 yil. Pasti 2 yil. 2 yil. 2 oyda topyapti. Shodiyor? Siz Peterga. Peterga. Da, mana Shodiyor ukamizga joy yetmadi Moskvada. Nimaga joy yetmadi? Xohlagan fakultetda Peterda ham bor. Nima ekan fakultet? Peterga ketasiz. Ha? Lingvist. Ha, lingvist, ha. Питер китас, мы сам без проблем, как и дорома. Зорда? Ну, бу уже желание соброда. Холодам лэм, соль, вот. Шне факультет бор, экономика в информатике. То есть IT была экономика на Аралашка. Прохал бачалэ киладэ, экономика как Гордан Беринди, да, майтам ука. Экономика дэ тур дона бюджет джой бо. Топсирет гон дам сону тур юсте. Тур дона бюджет. Уни китасы Олимпиадники, битта Ногронга и битта Донбасста Рушпрадон, там ота-онаси военный баласыга берет. Сизге тигмейди. Чунки экономика ва информатикага топширайлик, ятта 114-та жой бу. Яка илинасиз. Йо, ака, манга экономика керак деп турат, да? Чунки экен Питер деп
Taklif kılıyız? Нет, нет. Он да понимает. Он лингвистиканы он как бы понимает. Лингвистика Москва-да ем бор, икита университетте, но уле жүде ем қымат. Московский педагогический государственный университет бор, МПГУ. Юрды заочный контрактлы 120 мин. Вечернелі 180-200 минге яқын. Заочный халы? Да, да. Педагогика қымат. Педагогика, архитектура, медицина Москва-да жүде қымат. Шунга мүнгі Питер таклиф кылдык, он согласился на Питер. Эні кетас Питерге? Ya, Peter yaxşı olmaz qadın. Bak oyunu qorur. Özüm gəlməyəm. Ha, yolis top keta. Kim yana nima deyə oladı? Mana oxuşğa kirdilər. Ha. Ruscanı köpçülük bilməydi, ha? Это не проблема. А? Это нас не останавливает, это не проблема. Абдрахымжан, ты ничего тарландыңыз, пока киргәнегезчә? Ничего ай. Русчаны шәргә келеп өргәндез, ха? Һәр көн келеп русчаны өргәндез. Башы баланы бар-кү, киргәндән ки. Шуны ташап куйды. Аха. O'qish kirgandan keyin. Da, kirgandan keyin ishlar nomerini aytdim, qayerga boraman, nima so'rash kerak. Dalcha shunga tashab qo'ydim. Eplab ketdi? Da, eplab ketdi. Men o'zi shunaqa bo'lsa kerak deb o'ylaganman-da, nu, shunaqa dagavorda shunaqa bo'lgan bo'lsa kerak deb o'ylaganman. Bu xafa bo'lganlikim boshlanmadi. Nimaga? Tirkish qildi, pulni oldi, короче, aytadi, oxirgacha obormadi degan tushuncha bo'lgan. Но там по факту tarbiya ketgan уже, воспитание. Потому что любой хонага ичиги тақлатып кириб ўзини масаласини ҳал қилиб чиқадиган бўлиши. Конечно, ўқишда жуда керакди. Ўзингиз учун ўзингиз югурмасангиз, ҳеч ким сиз учун югурмайди-да. Ҳеч ўзи айтишни ўрганиш керак муаммони. Да, айтсангиз улар ҳал қилади, ўзи истаб кутиб турган бўлади. Ҳа, шуда, ҳеч ким ўзи айтишни ўрганиш керак. Кўпчилик ёпиғи, биласизми? Ҳеч муаммони айтмайди. Охири тирап келади-ку, ўша пайт айтади, ҳамма нарса кеч бўлгандан кейин. А энди ёшликдан нарса қолганда. Yoshlikdan agar muammo aytilsa gapirtilgan. Yoshlikdan shu muammoni emas, muammoni yopish to'g'risidagi qiziqarli hikoya o'ylab topilib, yolg'onroq ustiga qo'yilib, shu narsa aytilgan. A ne samo, sam fakt muammo aytilgan. Albatta endi boshqa ularim yo'q. Rustam akadan to duo olasizlar, короче. Rustam akadan duosi o'tadi. Ilm o'qib tugatinglar. Da, o'qishga kirish u bir narsa. U Тугатыш, икинчи нарса. Мана букамыз будущий работник Газпрома. Ой, серьёзно? Да. Йогы. Москвадагы иң крутой нефтегаз университетиге очныйга бюджет кирди. Йогы. Канака факультетке кирдиз? Горный дело. Йогы. Кейинчелик башка факультетке. Агар борку, сиз тугатсаңыз, өзүңүздү ишиңизди устосу бөзөйсүз борку. Карындош, уруг, бу атрофиздеги хамман таманлайсыз. Серьёзно, да? Bu jüdayam seriozny kasb. Jüdayam seriozny napravleniye. Öz nima deyolasiz shu haqida? Yo, bu haqida. Qayerdansiz? O'zbekiston. Qayerda? Xorazm. Xorazm, Urganch. Bu yerda nima ish qilasiz? Stroyka. Stroyka. Qanday qilib o'qishga kirib qoldingiz? Yo'q, otaxon olib keldi, chestno. Otalari? Abdulla akada, otasi zo'r odam. Ha, bo'ladi. Da. O'tkirdi, neftigazga hal qilmasang bo'lmaydi. Endi bayağı otaxon kili poddershka qildi buni. Biz dokumentlarni olib aytadigan ishimizni, yilvadagan ishimizni ustidan chiqdik. Endi hamma ish buyoqda. Bayroq baqi tegdi, da. Otaxon rozi, biz ish bitirdik. Endi agar bayaq chiroyli o'qib ketsa, xudo xolasa. Xudo xolasa. Da, uch taraf ham rozi bo'ladi, ittifoq zo'r bo'ladi. Ha, o'qing. Napravleniyangiz вообще серьёзный. Hozir O'zbekistonda ko'play zamin topshiryapti-da. Hamma testga yuguryapti. 8-avgustdan 20-avgustgacha ekzamenlar. Siz juda kirib bo'ldingiz. Da. Bu bachalar borku, ertalab turganda xudo deydi. O'shidan oldin xudo deydi. Imtihonda o'tirganda xudo deydi. Hozir borku, ularda juda ham takoy stressovый moment hamada, napryajenniy. Azizlar, osonlik chaqir bo'ldi. Ha, o'zingizlar ham bilasizlar-ku O'zbekistonga o'qishga, mana akamiz aytayapti, 2 marta topshirdim, kira olmadim. Muammo o'zimizda kirish ham. Ama narsa bu yoqda qiyin masala da. Chunki tim bo'l agar ruschani bilib borsanglar O'zbekistonga diplom bilan ruschani bilib unaqa spetsialistlar любой joyga kerakdi. Hamma joyga kerak. Chunki hammalarga omad o'qishga kiribsizlar bu bitta narsada, lekin tugatish kerak. Bu ikkinchi narsa. Tugatib diplomni qo'lga olsanglar marrasizlarniki. Kimcha o'ylab qurisham. Uy qurishim, hamma narsasi oson bo'ladi. Realni oson bo'ladi. Gap yo'q. Mag'ursan hammalarga rahmat, o'tkir, sizga ham Addushi. Sizlarga rahmat deydilar kelganlarga. Gap yo'q. Addushi, rahmat. Все, ребята, спасибо. Gap yo'q. Мы вас ещё раз поздравляем. Да.
İndi bayağını har bitta momentni so'rab, yugurib, o'zing uchun bayağı o'ylaydim. Kamgina yugurmasanglar qiyin bo'ladi bayağı. Rus tiliga yugurasizlar, fanlarga yugurasizlar, zachotlarga yugurasizlar, qog'ozlaringga yugurasizlar. Hamma ochna bu yerda. Ha. Hamma ochinglar, xolos. Kim? Siz bechering. Da, bitta siz bechering tushdi, yaxshi. Mana shu bola birinchi o'rinda kirdi o'zining joyida. Da. Da. Chunki shaxsiyatiga yordam bergan. İmtihonda. Birinchi o'rinda shu joyga kirdi. O'rganinglar, ruschani o'rganib, zo'rib ketadi, ko'rasizlar. Xudo xolosa, yana yil byudjetniklar kirganda, Abrahimjonga o'xshab kelib o'tiradi. O'tgan yil bitta shu bola kirdi. Mana shu universitetga bitta hamma o'tmaydi-ku, bitta shu Diyordan tashqari. A, Diyorbek politsex siz g'ub keling. Jasurbek diplomatsiz, ha? Ya, Martishar Hazibek. Ha, siz Asadbek bo'lasiz. Siz kim politsex? Diyorbek politsex siz g'ub keling. Uch kishi. Da. Hali mediklar bor. Bir 50 ta bola meditsinaga kirgan. Yo'q, byudjetga. Yo'q, ulardan bir ikkitasi byudjetga kirdi xolos. Yerga qolgan hammasi kontraktga kirdi. Ketdi hammasi. Mediklar ham kerak bizga. Mediklar eng keraklisi pandemiya aytib qo'ydi-ku, kim kerakligi. Mediklar eng kerakligi. Demak do'stlar, biz hozir o'tkirdi uyiga keldik. Uyi hovli, Moskvadan unchalik ham uzoq emas, shaharga yaqin. Hozir uyiga kirib, hammasini dildan suhbatlashamiz. Yoshlikda bilardik-ku, o'tkirchi qo'ynaymiz. O'tkir! Assalomu alaykum. Marhamat. Yaxshimisiz? Ishlaringiz bo'lyapti? Sog'liklar, kayfiyatlar. Marhamat, xush kelibsizlar. O'tkir, biz o'z qayerdamiz? Biz Moskovskaya oblast Brexovada. Moskvadan qancha? MKTdan 11 km. 11 km. Da. Davolna yaqin. Davolna yaqin. Uchastka necha pul turadi? Necha pul qo'ygansiz? Sразу puldan. Stam raqamini. Yo, yo, просто qiziq da mirzo. Sразу uchastka qancha pul, qancha pulim bor? 10 km Moskvadan, ну, men приблизительно bilaman-da summani. Mo'g'an paytda 3 million 200 deb 10 sotiq. 10 sotiq. Da, 120 rub, 120 ming rubl bir sotkasi. Aha. Hozir minimum 600. 2-da. Da. 2 barobar minimum. Plus ishga gaz ulandi bu yerga, svet, suv chiqarildi, zabor. Uy. Plusi minusi tarafdi. Nimasi minus? Moskvada, misol, hovli. Minusi shu probka i ichkariga borguncha 40 minut vaqt ketadi, shu sentrgacha. Moskvaga borguncha. Ichga chiqasiz, shu yo'lda chap qo'lga qaytib to'g'ri bosasiz, Pyatnitskaya shosse, keyin Volokolamka, Kaliningradskiy prospekt, Tverskaya ulitsa, to'g'ri Kreml. Biz bitta ham poворот yo'q. Ha, faqat to'g'ri. Только по прямой, да. Nech kilometr Kremlgacha? Kremlgacha 26-28. Seriozno? Da. Tushunarli. Plus tarafi. Plus tarafi uyquga to'yasiz. Aha, maza. Havosi zo'r bo'ladi. Kislorod ko'p. Da, maza qilib uyquga to'yasiz. Tem bo'ldi dom karkasni. Aha. To'g'ri, shu maza qilib odam uxlaydi. Qachondan beri yashayapsiz bu uyda? 2020-yil. 2020-yildan beri ko'cha bu yerda. Hali ham stroyka bu narsalar ketyapti. Stroyka padarlanat tugamar ekan. Ну, Руслан айтканда, стройку можно только приостановить, стройку невозможно закончить. Туга ты умеет. Хотя уйди қанчай қурдыз? Уй 2020 жыл пандемиядан кейін құрғандық. Июнь, июль, август, сентябрь, октябрь. Тур ойда бітқіздік. Уй 2 миллион 800-ге түсті, просто каркасы плюс ичи ремонт, мебель, премиум бұлан, тур 1 миллион 200-ге бітканды. Бітті. Нечі квадрат? Уй, адашмасам 140 квадрат. Tipida uchta xona, pastda bitta katta gostinaya, sanuzel. Oilaviy yashaysizlar. Oilaviy. Siz plus veranda. Ayolingiz uchta farzandingiz. Da. Keyin kichugimiz bor, ish yurtda. Axillez, hozir Maksikada obucheniyada. Obucheniyada? Da, vatok o'rganyapti. Bu nima bu? Besedka. Bu, короче, men juda ham nima deydi, mehmon do'st, mehmon sevar i meni Onaxon hazlash aytadi, o'ynashlaring ko'p, qara o'ynashlaring keldi dedilar. Biz shtaku ko'p, plus biz juralar o'rtoqlar ko'p, biz yig'ilib vaqt o'tkazishni yaxshi ko'ramiz. Bu endi besedka, ayvon, uchoqxona, to есть hammasi shu. Yuring bir ko'rsating. Hali bitgan yo'q, lekin farqi nima? Bajamchi. Bet endi shu.
Patsanskaya dvijoha bo'ladi bu yerda. Hozir mana aytlar polностью butun hovli brushatka bo'ladi. Brushatkasi qoldi. Mana bu eski uy yaniga yil buziladi buni. Bu eski uy. Da, buni bu yil bussam bu ham ala qancha pul lozim yutib yuboradi. Поэтому по плану har yil bitta-bitta ish qilinyapti-da. To'xtang-chi, bu tarafga o'taylik. Bu yoqdimi? Bu yoq hozircha sklad. Нет, hozircha bu yerda stroymateriallar turibdi, но bu yerda конкретно uchoxona bo'ladi. Bu yer-a? Da, mana kozaryok shuziladi keyin yana. Bu yerga uchoq, tandir va mangal qo'yiladi. Boshida ideya shunday edi, ichiga qo'yish. Bisetkaningchiga. Bisetkaningchiga. Keyin onaxon aytdilar, bizning ovqatlar yog'lik, qavr-qavri ko'p. Bisetkaning ichi ovqat hidi bo'lib qoladi, o'tirgan odam ustiga o'tirib qoladi hid. Поэтому tashqariga qilgan dedilar. Shunga bu yerga javob qoldirib, mana shu uchoxona qolamiz endi. Короче, кухня. Да, это вообще куйдыр mana shu yerda hammasi. Avrita suv chiqadigan trubasi ham bor. Akvina qo'yiladi, i hammasi bitadi dedilar. Keyin просто обшивать qilinadi, чтобы qishda ham bemalol turib ovqat qilishga. Да. Ketik ichkariga. Bu nima bu? Bu hozir qurib bitqizilishi kerak. Bu kamin. Mana bu toshlari obshirivkasi usti. Bu kaminning ichi chugunni kamin. Aha. Bu kamin qayerga qo'yiladi? Kamin mana bu ichkariga qo'yiladi. Ha, ichkariga. Prem qo'yasiz-u, mazza qilib, tomosha qilib o'tirasiz. Ha, endi tomosha qilishga ham plus issiq. Ha, qistadi ham, da. Polni to'pli pol qildik, но Rossiyada как минимум 3 oy yoz bo'lsa, 8 oy 9 oy qish. Поэтому bet issiq bo'lish kerak. Endi bet kamin. Eshik buni ochilib yopiladi. Da. Aha. Zo'r. Buni qancha ketdi o'tki? Hozirgacha. Hozirgacha bir polностью. Bet eng qimmati oyna bo'ldi. Oyna почти 300 ming. Polностью oyna bilan. И mana bu пеноблок, томы, том утеплитель qilindi. Пеноблок полностью утеплитель qilindi orqa tarafdan. 1.5 million ketgan. Yo'q, bir 600 ming nosh ketdi. Hammasiga. Hali ustopli hammasi ichiga. Конечно. Да? Конечно. Endi ustopli ham biz asosan пеноблок bilan ustini yopib berishdan xalos qolganini братишка shu komandamizdagi bola Xonchbek qilyapti. Ko'rdingiz ko'p. To'pli polni ham o'zi qo'ydi, svetodiodni lentalarni ham. Bu yerda yana o'zi patologiya ham boshqacha lampalarni qo'yamiz, spetsialni svetli. Bu yerda rang-barang svet bo'ladi bu yerda. Mana nastroyeniyamga qarab svet bo'ladi. Qizil yonsa bollar kirishi mumkin emas. Ko'k yonsa bollar kirsa bo'ladi. Bollar kirsa bo'laradi, qizil yonsa xotinga kirishi mumkin emas. Дартымыз бөлдік. Да, не, шучу, хазырлашамам. Не, хазыр, конечно. Всем можно, мы этот дружелюбные ребята. Да. Мана бір жаққа диван қойлады угловой, катты. Такы стол, яқа телевизор осамыз. Бетте камин болады. Арқада ошшик, жарқопы, қазанқоп оба дамлимыз, оп кірмаш етті. Той қаламызды, короче. Зур. Музыка емей. Короче, сізі резиденцияыз. To'g'ri? Da. O'zingiz uchun qulayapsiz, mehmon kutish uchun. Bitta kameralarni ustanovka qilaman har tarafdan, stol o'rtasiga bitta katta mikrofondan qo'yib, bitta podkast, podkast qilamiz xudo xolasa. Har bir kelgan mehmonlar bilan. Da. Mehmonlar ham lekin noyob mehmonlar bo'ladi, o'zimizdan bo'lish kerak mehmonlar. O'zimizdan. Себе подобный, да? Da, da, da. Yana bir man qiziqtirgan narsa bu gazon. Если честно, gazonni qilishi bir 5 xil yo'li bor ekan aslida. Adashmasam, da, hammasini o'rganib chiqdim. Eng qimmat yo'li tayyorini olib kelib gilam deb solib qo'yasiz. No, bu yerda bir 350-380 kvadrat bor. Bu yerga kamida bir 550 ming, 600 ming gazonni o'ziga ketadi. Undan ko'ra, mana 5 ming taliklarni bunday qo'yib chiqsangiz, gazonni o'rniga chiroyli. Rubldimi? 5 ming rubliklarni, da. Zato chiroyliroq ko'rinadi. Chiroyliroq bo'ladi gazondan ham. A, shunchalik qimmat-da? Gazon qimmat ekan, da. Keyin пришлось этот торф, yer sotib olib, chernozem sotib olib, торф bilan chernozemni sochib, ustiga urug' sochib, polivat qilib, urug' sochib, polivat qilib, вот ustrayotimiz. Ham посмотрим. Hozirgacha mana suv quyib yuribsiz. Har kuni ertalab kechqurun, ertalab kechqurun ikki mahal polivat qilamiz da. O'tkir, ko'rsangiz ham bu yerda приятный havo, energiya, kislorod, salqin, soya. Представь, этот bitta portlatib, mana shu yerda tapchanda shunday yotib uxlasangiz. A. O, ertalab bo'ladi. Tapchan qo'yish kerakda bu yerda. Da. Ertalab bo'vaq turasiz, soat 11 da uyqudan. Aha. Tam tuda-suda kirib chiqib, zavtrak, paftrak qilib, soat 1 da kelib, mana shu yerga tashlaysiz. Shuni ertalab turasiz, mazza qiling.
uyquga to'yib. Biz просто hazil, no vaqt ko'plar tushmasligi mumkin. Biz ko'p просто ko'p ishlaymiz, ko'p yugur-yugur, Moskva, Peter, Balo, Batar, yaqa yugur-yugur. Uyqu yo'q. Uyquni действительно surib qo'yish kerak, to'g'ri keladi. 24 soat bir kunda sizga yetmayapti, yo'q, yetmayapti. Hozir mana Moskvaga keldingiz, Peterga qaytib borasiz, bir kun turmasdan dalcha Sochi. Sochiga ketaman. Da. Undan kelasiz, уже batareyni yana bitta payaskasini qilib, yana bir yoqqa ketish kerak. Da, da. Ну, короче, шунақа график. Келинг. Баядан гапрайлы. Беседкага неч пул пул кетти? Ну, 700 000, 650 000 кетти. Ойнасы қымбат болып кетти. Хәл шупайткача. Да. Аланы ичи бор, отделка. Отделка спачты булды, мебель, телевизор, диван, каминне болды. Каминни қымбатлыгыны қараң. Битта камин, яңа камин, где-то 170 000. Установкасы 50-60 000 рубль. 200 000 ашығыз тұрады. Камин, да. Вот картинасы чықты каминні, мана көріп тұрыпсыздар. Шунга мынақа камин құрадыған болсаңдар болса, мұрожат қылыңдар, этот. Телефон номерді қойып қоямыз. Да. А плюс ещё этот учоқ құрадыған болсаңдар керек. Танды, орқаға, учоқ, там мангал құрып, мына ғыштан чиройлы қылып. Мына картиналарын көріп тұрыпсыздар, біз примерно вариантларын көрсеттік. Қызыл ғыштан вот прямо чиройлы қылып, прямо ұзақ уақытлады маза қылып пішіредіген. Хам қозоны болсын. Ham tandırı bo'lsin, ham mangali bo'lsin, hammasi ichida bo'lsin. Yedingni. Da. Shu yana qanaqa planlar bor uyda, shu hovlida nima o'zgartirishlar? Endi bu yer Moskvadan uzoq bo'lmaganligi uchun bu yer частный дом. Bu yer dacha emas, bu yerda hech nima ikin-tikin bo'lmaydi. Bu yer ochirik, только mevali daraxt, gul, всё. Mana bu daraxt endi uzoq vaqt o'sgancha buni kesib tashlamadim, lekin. Yo'q, buni kesmay. Onaxon aytadilar, bemeva daraxt hovliga ekmaslik kerak debdi. Men kesmoqchi edim, nosi soyasi yaxshi, pus turaversin. Hozir mana shu eski urusi uyini buzib yana keyin u tarafdagi uyda, da, shu yerga bitta zo'r bayna qurish. Kechagi mana chan bordi-ku, kiryotdik, ana shunaqa chanlari bilan chiroyli bayna qurish. Bayna qursak, baynani shu prem mana bu besedkani orqarog'iga yaqinlatamiz. O'sha baynada kirib, paritsa-maritsa qilib, besedka. Shu yerda ovqat yeb, da, kirib. O'rtada bittani basseyn ham qilish kerak. Basseyn ham deysiz. Da, basseyn. Qay planirovkasiga посмотрим. Baynya, baynya quradigan bachalar bo'lsa ham, пожалуйста, yozib qo'yinglar. Yordamlaring kerak. Конечно, Moskvada o'ylaymanki, juda ham ko'p o'zimizni o'zbeklar baynya quradigan boshqa. Короче, agar nima bo'lsa, maslahat ham beringlar o'tkirga. Nima yana qilsa bo'ladi bu yerga, to'g'rimi? Конечно. Men всегда открыт. Men o'zim, если честно, вот честно, menga qiyin bo'lyapti bu narsani qurib bitqizish, потому что men shrub bilan этот саморезы farqiga bormayman. Men bitta ham mix qo'qmadim mana shu narsa beshetka yana qurilishiga. O'zim tushunmayman stroykani, no stroyka biladigan bolalarni olib kelib, ishlatib harakat qilyapmiz. Agar bilganimda osonroq bo'lardi. Bitta shu vchera zashol сказал. Buni bunday qilish kerak deb, buni bunday qilish kerak deb, buni bunday qilish kerak. Pomnish? Da. A, menda unaqa narsa yo'q. Bir boshdan qilib boryapmiz. Lekin ya vam skazhu, kvartiralar agar 30% ga o'sgan bo'lsa, dom участок с домом где-то 60-70% ko'rsatdi. 2 barobar ko'rsatdi. Mana shu yerga men sarflaganman 3 million yerga, 3 million 200, 4 million uyga, 4 million uyga. Hay mayda chuda plus. Hozir mana shunday uyli zabori bor, suvi bor, gazi bor, sveti bor. Там yashat prigodny, да? Жизнь пригодна uyli. Kamida 17-18 million turibdi. Однозначно. Тем более 10 суток. Москва Кремльге 26 км. Да, плюс и бед СНТ МАЗ бы ИЖС. А, ИЖС, статусы. Да, индивидуальное жилищное строительство. Зыр, мощное. Ertalab turib, mana shu hovlida 1 soat, 1 yarim soat ishdan oldim. Ishga borguncha 1 soat, 1 yarim soat, 2 soat vaqt o'tkazishga harakat qilaman. Buni stroyk besedkani stroykasida yoki bolalar bilan детская площадкада yoki там mayda-chuyda ishlarni qilib. Bilasizlar, o'sha zabordan tashqariga chiqqanda, ko'chada ishlab yurganda baribir biz Rossiyada kelgandiligimiz seziladi, bilinadi. Qaytdi bo'lmasa ham, kimdir bo'lmasa ham, kimdir bildiradi shu narsani. No uyga kelganimda spokoyno o'zimni atmosferam, o'zimni bolalarim, o'zimni uyim, o'zimni qiladigan ishlarim, o'zimni hovlim, mana shu narsa ich-ichidan внутреннее спокойствие beradi. Вот. А mana nima deydi? Tilagim, или там пожеланием вам именно shu ko'radigan yosh bolalarga
Rossiyada biror narsaga erishib, biznes ochib yoki tam katta-katta narsalarga erishish uchun baribir bitta oyoq qo'yadigan joy kerak. O'zingiz uyingiz bo'lsa, birinchi ochiratda. Farqi yo'q, uy, kvartira tam просто участок или участок с домом. У нас сиз сизмаган даражада, сиз кутмагандан ҳам кучлироқ энергетика, кўнгил тўқлик, хотиржамлик беради. Қачонки биз ўғил бола, эркак киши хотиржам, қачонки биз кўнглимиз тўқ, биз катта-катта ишлар қила оламиз, катта-катта нарсаларга ўзимизни настроит қила оламиз. Maslahatdi çünkü ne kajdi keladi mashinaqa dabivatsa qiladi o'zining ishini, uyini, joyini, oilasini. Masalan, keling hozi mana o'smirim 18-17 yosh bo'ldi, Rossiyaga kelib birinchi nimadan boshlash kerak? Vobshe-ta hayot masalasida, ish, biznes, pul, hamma narsa masalasi. Birinchi kelib nima qilish kerak? Birinchi kelib bu muhitda o'qish kerak, o'rganish kerak. Disiplinada o'qib, o'rganib biz tasavvur qilgan hayot, biz yetti o'rgangan qoida-qonunlar bitta ishlamaydi, поэтому по-новому прошивать qilish kerak mozgi. Pul qanday topiladi? Pul qanday ishlatiladi? Pul qayerdan topiladi? Qaysi odamlar qanaqa? Aldanish kerak 3 marta yaxshilab, потом уже keyin-keyin ochiladi yo'li. Maslahat, nima maslahat bera olasiz? Nima maslahat beraman? Birinchi kelgan bolalarga birinchi ochirib o'qishga kirib, pul bo'lmasa ham, sharoit bo'lmasa ham harakat qilib, yo'li ko'p. Kamgina aqlim joyi qo'ysa hiç qancha pul ketmaydi o'qishga. O'qish kerak, a potom уже bo'sh vaqtini, qolgan vaqtini ishga sarflash kerak. Chunki bizi katta xatoimiz, biz Rossiyaga kelib, bu yerda stroykaga ishga kirib, uyda stroyka boshlaymiz, mana shu ikkita stroykaning orasida ближайший eng bizi maroqli, eng nima deydi, pikka chiqqan vaqtlarimiz o'tib ketib qoladi-da. Faqat qurish bilan. Da, bu yerdagi stroykada ishlab, pulni olib jo'natib, bu yerdagi stroykani bitkazish bilan. Da hayotiy sharoit og'ir, da hayotiy tam situatsiya hammada har xil. No, qanday situatsiya bo'lmasligidan per ochirib o'qish kerak, ilm olish kerak, o'rganish kerak, a potom o'zini pulga urish kerak. A если сразу pulga ursa, uzoqqa bormaydi. Ne, minimum tilni o'rganish kerak. Ну, bitta til qancha imkoniyat ochib beradi, bu просто представить qila olmaysiz. Согласен. Til, matematika, pul topish. Этот информатика компьютер нималары hammasini o'rganish kerak hozir bunda. Sizda qanday bo'lgan? Uy haqingizda gapirib bering. Qachon kelgansiz? Qanday вообще qanday kelib qolgansiz bu narsalarga? Biz endi aslida ota-onamiz birinchi kelgan. Ota-onamiz, ota-onam, ukalarim, men oxiri keldim, уже mana. Necha yoshingizda kelgansiz? 17 yoshdim, почти. 17 yoshda. Aha. Keldim уже. Keyin уже kelib, bu maktabni tugatib, oxirgi yilini, a, potom universitetga. 20 yoshda ota-onam, ota-xonasi aytdi. Sanga o'z mustaqillik tabriklaymiz, короче, topgan pulni o'zingga. Ishlasang ishla, ishlamasang ishlama. Nima topgan pulini yig'ib, mashina, o'qishga kir, innovatsiya, biznes och, xolidaningdek qil. Ya, duoni berdi. Da, da. И ana shu narsa juda ham такой переломный момент. Miya уже boshqacha ishlaydi. Oldin ishlab otaxon bilan onaxonga pul olib kelganda harakat boshqacha edi. Akada o'zimga, men уже ikkinchi, uchinchi dehaniyalarim ochilib ketib. O'zimga ko'ydi. Da, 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 da. Kunduzi bitta joyda, kechqurun tam kalyan, ofitsiant, palov, batar, hamma joyda o'zimni urib, уже kiyinishimni o'zgartirdim, сразу. Yaxshi narsalarni olib kiyishim uchun oldin ota-onamga berardim, o'qilib qo'yib, keyingi safar birinchi ochirib kiyinishimni o'zgartirdim. Ikkinchi ochirib
Toptan pulumga futbolga bordim. Barcelona, Real Madrid, Bavariya, Liverpool, Chelsea. Harçı özde orzularınızı amalga oşuruşum. Da, katta futbolga bordim. Konsertlaga bordim. Linkin Park, Ivan Nansen, Street Secunda Mars. Ham rock grupalarni ishtardim. Shu payt hammasiga bordim. Moskvada paytlar zo'r edi. A potom uje ponyal to, shto oylik bilan uzoqqa borib bo'lmaydi. Keyin uje moshinani paydan bo'ldik, moshin oldik. Nima ishlar qilgan? Grajdanstvo. Bilin, rostini aytaman, o'xshagan proyektim bitta ikkita bo'lsa, o'xshamagani bir 20 ta 30 ta. Belarusiyadan go'sh olib kelib sotganmiz, aroq olib kelib sotganmiz, sigaret olib kelib sotganmiz, kalyanni bitta joyda kalyannim bor edi. Bu как предприниматель siz? Boshlaganlaringiz. Boshlaganlarimda o'sha 19, 20, 21. Ungacha nima ishlagansiz? Ungacha mana shu yashirgan joyimdan 200 metr o pastda bir katta zavod bor. Nima zavod u? Bala zavod. Shu bala zavodda grushik bo'lib ishlaganman. Keyin o'sha 7 yil ishladim shu yerda. 18 yoshimdan 25 yoshigacha ishladim. Shu qizim tug'ildi-da, ketdim. 7 yilga oddiy grushikda shu skladni boshlagacha ko'tarildim. Skladni boshlab bo'lganimdan keyin o'sha oylik 80 ming, 90 ming, 100 ming katalog keldi o'sha. Farzand tug'ildi i men tushunib yetdim, shu 80 ming, 90 ming yetmaydi. Ketdim ki. Borib shaurmoxona ochdim. Qizim tug'ildi, shaurmoxona ochdim. Iyunda qizim tug'ildi, mayda shaurmoxona sotib oldim. Joy oldim. O'xshadim? Da. Normalni. Da. Sraz orqasidan ikkinchisi, uchinchisi, uchta bo'ldi. Shaurmoxonalar hammasini pandemiya paytida yopib tashladim. To'g'ri, hamma joy yopiq, arenda to'la, ishchilarga oylik to'la, produktlar aynib qoldi. Iloji yo'q yopdik. Ham to'g'ri bir 6-7 million просто ketdi. Ketdi X ustida. Iloji yo'q. Но зато o'zi xudo bir tarafi yopsa bir tarafdan berar ekan. Bir tarafi prav. Eng katta yutqizganlarimdan shu shaurmoxonalarni yopish, undan oldin shu выставка франшиз. Men juda ham katta fanat treninglarni. Bu быстрый treninglar bo'lib, личный рост 2-3 kun bir hafta davom etadi. Qancha qimmat bo'lmasin, menga qiziqarli, men boraman. Hozirgi kunda 30 dan oshiq treninglarga qatnashganman. O'sha treninglarning bittasida bir o'ris bola bilan tanishaman. O'sha bilan o'rtoqlashamiz, o'sha bilan bitta proyekt qilishga qaror qilamiz. Qanaqa proyekt? Proyekt выставка франшиз. Endi выставка франшиз bu nima degani? Katta zal olinadi, 2000 kvadratli joy. Bo'shliq, pustoy joy. Shu olinib, shunga mayda-mayda bozorlarda ovishi frukti sotadigan laryokchalar bor-ku, shunga o'xshagan pavilonchalar quriladi. Peregorodkalar. Peregorodka. Endi katta quriladi u ham. O'zingizni qistaysan. Da. Pavilonni arenda qolasiz, uni o'zingizni qistaysan qurasiz. Special kompaniya bor, uni quradi, kirib, yana buzib olib chiqib ketadi. Buzib olib chiqib ketadi, xuddi chodirdek. То есть utilizatsiya qilinmaydi uni. Shu kompaniyani nanimat qildik, angar oldik i plus Rossiyada o'sha paytda biznes biznes blogerlardan Dmitriy Partnyagin kecha bordi-ku nimasiga? Sibiriyaga. Sibiriyaga banyasiga. Shu Partnyaginni kompaniyasi bilan договор qilamiz. Договорлаем ana shu yerda bor, chiqib turibdi. U firmasi shu paytda xotin nomi dedi. Ekaterina Partnyagina. Transformator. Da, transformator. Shu o'rtog'im. U nima u marketing, reklama masalasi. U shu выставкада kelib sahnaga chiqib, выступать qilib, rassказать qilib berish kerak. Shu biznes ochish kerak, biznes qilish kerak, qaysidir tam franchizalarni reklama qilib. Выставка франшиз deyapsiz. Da. Mana masalan, barbershop Top Gun yoki Dodo Pizza, mana shular ham franchiza. Hammasi bor edi. Hammasi kelish kerak edi. Kelish kerak edi. Tulaga Top Gunni главный офисига borib, Alexey Lokuntsev borib, shu основатель. Shu bola bilan o'tirib gaplashganmiz. U ham kelib выступить qilib beraman, Instagramdan reklama qilaman deb aytuvdi. Mana Dodo Pizzaniki Fyodor Ovchinnikov ula hammasi, то есть biz hammasi bilan kontaktga chiqdik, bog'landik, pulini to'ladik, договор qildik. Ну, вообще 3 milliondan oshiq xarajat qildik. Xarajat qildim men, u ham xuddi shunday. 6 million tashadik. Zal plus pavilonlar taxlash, e plus transformatorga katta reklama deb pul, потому что аудиторияны и народты привлекать қилиб беридиган бизга трансформатор эди. Но в итоге ўхшамаган тарафи шундай бўлдики, што биз янги компанияликимиз учун бизда 200 та жой бор эди павильон. Биз адашмасам бир 40 тамни сотиб олдик халос. То есть ярими ҳам бўлмади. Трансформатор айтди, што мен выступать қилмайман унақа кам жойда, потому что это проект уже провал. Сизлар хотя бы ярими тўлдиришларинг керак эди. Қолган ярими бесплатно бўлса ҳам қўйиб hal qilishlaring kerak. Men unaqa provalni proyektga bormayman, потому что men o'sayapman o'zi, и men o'sayotganimda unaqa narsani reklama qilishim mening imijimga tipa minus.
Ну хорошо, так что biz o'zimiz ham qo'rqib turdik, to что u 40 ta sotib olgan odamlar bor, ular ham уже письмо yozib отказ berishni boshladi, joylarni bilgandan keyin kamligin. Ну в итоге, короче, убыток зафиксировали, hammani pulini berdik, просто X. Ну чтобы не судиться, чтобы, знаешь, не ругаться. Там 200-300 қоғанда алу саму жөйді. Просто доплатили, закрыли вопросы и все. И все, и забыли. И забыли, да. И манашу нарсы сізге нема берді? Больше да стресс, қиынчылик, қарзға ботыш, таумаслик, узым-узым ямон күріп, жүрамна хафа бұліп, харқыл ситуациялардан хафа бұліп. Но охырда шын зор нарсаны берді, таумалыш керек. Юсқызғаныз? Едеймі, едім дейш керек. Узин-узин таумалышын керек. А как только там улесам, проблемы и челады. Кунгулдан оно овар тош чушады. И дальше двигаться халан надо. Хозыр кундан кунгу келеп, и ман тушину бит епман, то что ша пайты юткузганым яхши буган. Чемаге? Бір узымдым, плюс инді принч фарзандым борды халоз. Хозыр геде обязательства, расходы, кинчилик, куп масады, кризис масады. Ша пайты Талант тықты, қатты опытты олдық, ұргандық. Мен үшінші опытты ма, 3 миллионнан ашқа сату олдымды. Хоз, агар түшінерсен тәшкеләштіреш бұл сәп. 1 миллионға түшарды. Да, хоз 1 миллионнан ашқа түшардым плюс. И хоз не вақтым асты. Хоз 1 миллион үйқатыдың вақтым асты. Өшілігімді үйқаттым ад душы. Но хоз, агар тәшкеләштіреш керек бұл сәшінақы выставканы, бір ярым ойды елге қоямын. 100 мин одан пүлі бор, 100 мин. Нема қылышты маслағат берген бұл әрдес? 100 мінні бір 80 мініге бірікті яқшы тренинге борып, 20 мініге бірікті күтобілі, 20 мініге там, не знаю, бұрынты зұр, нема дейді, платформадан, образовательный платформадан подписка олып, оқшыны. Кейім аммаз, оқат аммаз. Прокачат себе. Только прокачат себе, да. Потому что біз білген нәрсі, дүниені біз білген нәрсіміз 3%, 5% бұлса, 97% нәрсіні біз білмейміз, да? Әніше 97%-дан бір нәрсіні 1% олып білісі, ұрғанышы бошласак, жөндегіні қайдымыз ұзғарышы бошлайды. По чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Үй елден кейін немі бұлады бұлыз? Қайрды. Бүтін дүниода, Россияда. Үй елден кейін глобальный потепление бұлады. Африкада, Орта Осияда яшеп болмайды. Да, одам сонда 8 миллиард тош кетеді. Катта-катта енді вирусла, яна пандемияла болады. Вирусла болады. Яхшылық болмайды. Ну, реально агар қарасаңыз, да, енді авалас Худо, Худо авалас Худо, чүнки глобальное потепление бу она табиатты дарсы. Она табиат, мына бу Америка, Россия, Хитой, Украина булан уруж жанжолы бар-ку, хамма нәрсәне атлекат кылып, өзі белән өзі авара булып турыпты. Нефтті, донны талаш кылып. Но она табиат ер шарада адам көпайып кеткенін сезіпті. Ері қиыны яппыз біз. Бүтін земной шары. И оны табиат хамасын үйлігі сап қояды. Қайырды цунами болады, қайырды ер қымылады, қайырды хаусып кетеді, қайырды ямбур яғады, қайырды сауып кетеді. И балансы үйлігі қояды, короче. Чынарлы. Но в этом Россия будет самый безопасный и самый надежный место. Еще нацыз? Да, и еще он ishonishmas, endi ko'p faktlar bor. Shu faktlarni bunday olib qarasangiz, yer aylanishi, Rossiyani joylashgan joyi, bu yerda ekspeditsiya ham naоборот yaxshi bo'ladi. Yerli unumli, hamma joy daraxt, ну qiyin bo'ladi, там может быть leslar, o'rmonlar yonishni boshlaydi. Ну Rossiyani o'rmoni ko'p, bir yog'idan urushib borib, to bu yog'iga yetkilib tugatganingizcha, bu yerda o'sib chiqadi. Ну да, tushunarli. Ən oylamayım masalaya gələdiyəm bu səqdə. Uylan belə. Neçə yaşda uylanış kere? Neçə yaşda uylanış kere? 28-dən 32 yaş keçə. Nəmə gə? Patamı işte, patsan, uzunu tanımaydı. Qanaqa şim yoxuşunu bilməydi, uylan oladılar. Uylanış mən, oyla quruş kere. Uylanış hər kəm uylansa bulad. Oyla quruş, ətə ujə большой труд, ətə большая работа на долгие годы. И большая работа двух человек. Как шинеки там, айрукшин мас, двух. Агар сіз хотыныңыз гүл табы жүлесеңіз, хотыныңыз сізге вино, там, арох, там, виски или там, это соат. Сіз хотыныңыз бұрын қы байрамға борып, айлантырып келдіңіз, уикеніңізден кей хотыныңыз сізге шүш байрамға беріш керек. Сіз агар хотыныңыз королеу бұлса, сіз король бұлышыңыз керек. Шөнде уже ойла құрылып, олдыңға яқшы болып кетеді. Агар если бір тарафқа ішлаш бұлса, нет. Yana bir savol beraman, misol ko'pchilik Rossiyada ishlaydi, yuradi, ну, uylanishim kerak deb.
bir kil pul yığadı. O'zbekistonga boradı. Qarindoshlar yoki kimdir kelin top qo'yadi. Borib, uylanib, to'y qilib, keyinchalik ajrashib ketishlar nimalar ko'pdi. Вот. Shunga qanday qaraysiz? Chiroyliroq qilayotganda uylanish temasiga keladigan bo'lsak, biz o'z holimizga qo'ymagan ekan yoshligimizdan ham, hozir ham. Ota-ona atrof muhit, xalq u nima deydi, bu nima deydi, biz juda ham zavisim xalq mnenyasidan. O'qish kerak, o'qish kerak deganim bu birinchi o'lchovda o'qib, mustaqil fikrlashib o'rganish kerak. Вот. Qorning och qolganda sen somsiging kelyaptimi yoki lag'moying kelyaptimi, o'zing hal qilishing kerak. Qaroshim kiyasam, ko'kshim kiyasam, o'zing hal qilishing kerak. Mana shu qizga uylanasam, bunisiga uylanasam, o'zing hal qilishing kerak. Hammasini borib, gaplashib, ko'rib, kiyib ko'rib, yib ko'rib, tatib ko'rib, hamma narsani o'zimiz qaror qabul qilsak, shundagina qiladigan ishimiz o'zimizga yoqadi. Tushunyapsiz? И поэтому uylanish temasiga я могу вот так сказать. А вот uy qurish temasiga keladigan bo'lsak, 20-22-24 yoshli bolalarga uy kerak emas, aslida. Bu просто ota-onalarini ushalmagan orzusi shu bolaga yuklab qo'yadi. Передача эстафеты. У narsani bir xilla tan oladi, bir xil ota-onalar shu balamni qiynamay, o'zi topib, o'zi qilib olar. A bir xilla majburlaydi. Oqilaman, tam aytib, to'y so'y shantaj qiladi, to'y so'y manipulirovat qiladi. Поэтому ситуациядан kelib chiqish kerak. Siz o'zingiz xohlayapsizmi uylanishni? Boring, toping, uylaning, пожалуйста. Siz o'zingiz xohlayapsizmi uy qurishni? Kuchingiz, aqlingiz, pulingiz yetadimi? Пожалуйста, quring. Но qarz olib, kreditga, то есть oylikdan oylikgacha ishlab, uni uyga sarflash, мне кажется, неправильно. И uni o'zgartirmasak? Yo'q, bizdagilar nima deydi? Zato uy qoladi dedi. Zato uy qoladi dedi. Endi unda agar uy qolishi просто там yib yotish uchun birorta joy bo'ladigan kerak bo'ladigan bo'lsa, o'rmonga o'rashsa ham bo'ladi. Hayvondan farqimiz qolmayapti-ku unda. Biz unga kuchaygan nimalar biz. Nima deydi? Mavjudot. Mavjudot. Bizning missiyamiz boshqa narsa. Ko'plar o'ylaydi, shunda o'ylansam там shu narsa baxt olib keladi, uy qurib yo'qsam baxt olib keladi. Niyat hamma narsani o'z vaqtida qilish kerak. Hozir sizga to'g'ri baxt olib keladi, bu obrazovanie, bu o'zingizni o'rganish, bu dunyoni o'rganish, yangi odamlar bilan tanishish, yangi odamlar bilan tanishish, yangi proyektlar qilish, yangi katta-katta klublarga, sobshestvolarga qo'shilib, har xil odamlar bilan tanishib, o'zingni prям har tomonlama razvivat qilish. Ana shu narsa kayf olib keladi. Keyinroq o'sha yoningda birorta bo'lishni xohlaysan. O'zingga o'xshagan. Billasan bilan razvivat qiladigan. Endi ayol demasdi. Keyin shu ayol bilan projoy tanlab shu yerga borib, shu yerda bilta nima deydi? Ruschasiga achag deydi. O'zg'or, shu ro'zg'ori boshlash kerak. Bizda hammasi obratnadan boshlanadi aka. Siz nasulka svobodnisiz? Отношения, ish, plan. Manda ko'proq pravo polsharya ishlaydi. Masalan, ukalarim bilan o'tirib gaplashamiz, men zamichaю, ularda levo polsharya. Ular za logiku, za plan. За время, за там четкость. Манда право полушария. Мам больше интуиция, больше от сердца, больше прям эмоция, да. Настроение мое зурбуса, такар-такар-такар шлема. Настроение мое зурбуса, мы отключаюсь от всех, ухожу в себя и уединяюсь. Манда тарбия воспитание это буга. А плюс бетте узумы тарбия булдым. И мы узумы сильной сторонами курдым, да. Мам план кысамам, а гайра талап турсам, мам настроение мое бумаса. Мам планы экстра планы, да, мам ничего не заставит на крышке. Поэтому я больше за право полушария, за интуицию, за эмоции, за вот это внутреннее переживание и за от сердца действовать. Мам, да, больше это. Ну, мне кажется, тут более правильнее. Ну, мы же тоже планируют классы, а это только если хочешь рассмешить Бога, планируй. Ну, мы восточные люди, без уртосио дам, без восток. Восток дело тонкое, мы такие. Европейцы, Америка, немец, левляны, лево полушария, сюда больше логика, план, пахта, блян, суат, блян. Ману нахарасы его. Поэтому я считаю максимальное свободу. Бу саулы бекорга бермадым, хозышны турамыз, уйкомыз, питер кетамыз. Эртаге. Да. Дышны антука телег, эрта-эрталап кетамыз. Эртаге бус питер кетамыз, и питердан офисты, яна бы питердаг офисты ям көрсатсаг.
Да, хорошо, не вопрос. Яхшы булар. Да? Да. Питердагы офисыбыз, Кудайга шүкүр, уже 2-нче ел жүдә һәм зур показатель күрсәтеп ди. Москвага нисбатан Питердагы балаларны манга укышка, рус телегә, математикага, компьютер дәресләргә укышка киришегә уга мөнәсәбәтем макулрак. Питердә адамлар более шошылышмыйды. Мисал бит укышка кирмәкче булган бала 5 матта килә. Москвада мисал без 2-нче Кичи билан 3-чи встречада клиент убедит кыласыз. Уже сделкага чыгабыз. Договор подписать кылып, биринчи оплатаны алып, ишти башлайбыз. А Питерде 5-чисинен кийин. Представляешь, да? То есть адамлар келип гаплашып турады, барып башка жерлерди сүрүштүрөдү, келип жана гаплашады. Кийин келип курсларда катнап, секин прошуповать кылып, охыры 4-чисинде келип айтады, мына числода келемин, договор келемин. Поэтому Питер мал үчүн жүдө интересный город, уюрда Biz расширяться кылыш ниятыбыз күчлүй. Азыны инглиз тил дарсларын окуйдык. Жетте эм катроо офис алып, иреже болсо бетер менен бирле битте катто офис күчсек зор болот. Маза катроо кылып. Да, маза бир тарафы окуйдыган жой, бир тарафы полностью бизнес тема и аудиториябыз барбир слияниясы көп, потому что сиз көпрок маны пиар кылганыңызга, при рекламага чыгганыңызга, предлагать кылганыңызга сиз аудиторияңыз эм көп маны келет. 18-дан 3-тан 28 жашкача Hammasi o'qiyman o'zgaraman degan chanqoq bolalar. Poytomu Peterga planlar katta xudo xolasa. Xudo xolasa. Demak, ketdik Peterga. Ketdik. Uchkir mana uyda turibmiz. Takoy хороший семейный атмосфера. Baribir hayotda kimgadir qanaydir bir yordam berishimiz kerakdi. Menga bir taklif bu. Masol Peterdan Moskvadan farqi yo'q. Hayotda qiynalgan u, lekin o'zini qidirayotgan bolalar bu. To есть aqli hushi hammasi joyida, lekin qanaqangdir imkoniyati yo'q yoki endi kelgan, ну shunaqa. Shunaqangi bolalarga bittasiga o'zingiz tanlab, faqat bolalarga ham, agar qizlar. Ну qizlar bo'lsa ham bo'ladi. Ну o'zingiz ko'rasiz-ku, misol kimda chanqoq ilmga, o'zining hayotini o'zgartirishga shunaqa bolalarni bittasini olib, bepul o'qishga olib kirish, uni sopravojdat qilish, u bola bilan ko'proq o'zimiz ham tanishamiz, videolar qilamiz, misol до после просто ko'rsatib berishda misol o'zini yo'lini qidirayotgan bola o'qishga kirib qanchalik o'zgartirishi mumkin hayotini buni ko'rsak i bunda siz yordam bersangiz bitta bolaga addushi просто endi taklif uzr bo'lardi nima deya olasiz shu mavzuga gap yo'q agar отличный taklif bizni bitta qo'limiz ochiq потому что shu paytgacha yordam berib kelyapmiz но youtubeda instagramda u narsani ko'rsatishni xohlamayman потому что man boshqacha proyekt qilishga qolaman потому что ko'rsatishni yaxshi tarafi bor yomon tarafi bor bilasiz o'zingiz да поэтому man chin ko'ngildan xudoni yo'liga yordami qilamiz и все hozirgi kunda ham я согласен но bitta sharti bo'ladi bizga murojaat qilishsin офисларымызга келади, бизге кичкенегене тестларыбыз бар. Рус тилидан, там тарихтан, там математикадан оддий 5-6 сынып тестлары. Шун тестларны тапшырып беришсе болду. Пожалуйста. Ата-анасы юклар яки там, билмадым, хаяттан кыйналганлар. Хакыктан калласы күчлүү, лекин стройкада там гыш ташып, тош ташып жүргөн балалар болоткан болсо, пожалуйста, с удовольствием помогу. Да, бу просто яна своеобразный бир эксперимент ам булардыды. Addusha gap yo'q. Endi unaqa eksperimentlar ko'p. Mana hozir ofisga boramiz aka. Ofisda tulib yotibdi. Mana bugun kunga juma. Juma ham ularga muborak bo'lsin hammalaringa. Sizga ham tushunchli. Rahmat. Rahmat. И mana shu bugun как раз o'qishga kelgan bolalarni bu собраниесі bo'ldi. Endi har kun ofisda tulib o'qishga kelgan bo'ldi. Hozir boramiz, shular bilan gaplashib ko'rasiz. Bo'l. Eksperimentlar juda ko'p. Endi bu eksperiment. Masalan, endi misol kirib tubdan o'zgargan bolalar juda ko'p. Hayotini o'zgartiradi. Absolyutno, da. Chunki o'qishga kirganda qaraylarda, oddiy misol bilan tushuntirib beraman. O'qishga kirganda ko'p narsa o'zgaradi. Birinchidan, qonuniy RVP vitnajitelsi ololasizlar, bemalol. Ikkinchidan, yashash uchun joylar bu. Registratsiya, boshqa yashash, вообще muammo yo'q, juda ham arzon. 1.5 ming, 2 ming rubl. Kecha aytdingiz, yashash uchun. Da. Uchinchidan, bu til o'rganasizlar, tez o'rganasizlar, til. Til bilganga 1000 tanga, ish bilganga 1 tanga deydi. 5-inchidan atrof muhit, tanish, bilish, siz bilan o'qiyotgan bo'lsa, hayotda baribir o'z yo'lini topadi, kimdir
deputat bo'ladi, kimdir general bo'ladi. Вообще tim sol qo'yatyapman. Tanish bilish ko'p insonlar bilan tanishasizlar. I shu atmosferasidan Rossiyada yashayapsizlarmi? Shu iqlimga, klimatga singib ketasizlar-da. Сразу. Так что foydali taraflari juda ham ko'p. I mo'ylayman ko'p pul ham emas-da bu. Yo'q, qancha ketadi bitta odam o'qishi? Bir oyga, bir yilga. De 100.000 110.000 aytadi. 100.000 110.000. Patentlar registratsiyasining puli o'zi bilmadim endi. Xudo taolo shuna aql yaratganmi hayotda? Patentlar registratsiyasining puli yetib ortadi o'qishga. Mhm. Vot legalni maza qilib, bi tashvishsiz. Buni oddiydi. Ikkita bola. Mhm. Kimga ham 19 yosh. Tasi o'qiydi, tasi ishlaydi. Mhm. O'qiyotganning problemasi o'qiyotganning xotirjamligi 100 barobar yuqori. Chem ishlaydigan. Ishlaydigan qarzdor, bunga qilsan pul jinoyat deyishadi. Bu charchaydi bizlarni, uyquga to'ymaydi, kechasi bilan TikTokda hayoti o'tib ketadigani boshqacha, kallasidagi hayot boshqacha. Bunda har xil qiyinchilik. Bunda yengillik, raznobrazie. Bu raznobrazie. Har xil joylarga boradi, har xil odamlar bilan gaplashadi. Toza yuradi. Toza yuradi. O'qiydi. Потому что qaysidir nimada o'qiganim. Lekin qaramaligi, to'xirmalik, kechirasiz mashta gapingizni olib. To'xirmaligi bir kitobida aytilgan gap bordiki, agar bir kunga 5 minut, 10 minut yoki 5 sahifa o'qisang, xuddi 5 bir mahal namoz nimasini o'rnini bosadi degan dedi. Xuddi ibodat qilgandek bo'ladi. Ilm o'rganish kerak. Ilm o'rgansangiz ibodat qilgandek bo'lasiz. Lekin qaranglar-da do'stlar, bittasi patent to'laydi, ikkinchisi o'qiydi. Bu o'qishga pul ketadi. Patentni o'zingizlar hisoblab ko'ringlar. 1 yilda necha pul sarflaysizlar patentga? 30.000, 35.000 bu patent olish, har oyi 3.000, 4.000 bu patent to'lovi, registratsiya, tashqari registratsiya va hokazo, yana har yili yez viz qilib kelish kerak. Da, i plus mana bularga hozir 5 yillik garovpa beryapti. Nu aytyapman-ku. 5 yillik garovpa beryapti. Bu o'qishni tugatdimi, tugatmadimi farqi yo'q. Ochni o'qishga kirsa bo'ldi. 2 oy ichida borib, o'qish davomida 5 yillik dokument beriladi. Hammasi o'zingizlarda qo'yinglarda. Agar sizlarga qiziq bo'lsa, nomerni ko'ryapsizlar, bemalol murojaat qilishlar mumkin. Da, i yordam kerakli bo'lgan bachalar ham murojaat qilinglar. Men lichni o'zim har birtasi bilan gaplashib, har birtasi situatsiyasiga kirib, iloji bo'lsa bitta emas, bitta o'g'il, bitta qizga yordam beramiz. Bo'ldi. Demak, yozinglar, qo'ldan kelguncha bu narsani biz ko'rsatib boramiz. Xudo xolasi. Ha, misol qanday bo'lyapti? Sopravojdeniyada video orqali inakda kirgan paytimiz ko'rishamiz, gaplashamiz. Qayerda edi, qayerga ketyapti, hammasini bilamiz. Так что, ketdik.